Assalomu alaykum, hurmatli o'quvchilar. Sizlarga ma'lumki, bu yil taniqli o'zbek rassomi Rahim Ahmedning 100 yilligi nishonlanyapti. Ushbu rassomni ishlarini shu maktabda ko'rgazma qilish oldindan meni bir niyatim bor edi shunaqa. O'shani amalga oshirish uchun shu sanamikin bilmadim, ko'p izlanishlar hozirgi paytda ko'p izlanishlar olib borib yana şu kararga geldik ki sizlerge bu rassomni tanıştırışta onun yana bir kırası yani ustozlik, pedagoglik kırasını ko'rsatishga harakat qildik. Bu juda qiyin kasb, juda mas'uliyatli, ama bu insan bu yo'nalishda ham juda chuqur hayotda iz qoldirgan. Shuning uchun ham o'sha yo'nalishni ko'rsatishga harakat qildik. Bu yo'nalishni ko'rsatish uchun filmni ham so'nggi ish va uni davomi deb nomladik. Chunki filmni ko'rib bo'lganlaringizdan keyin bunga o'zingiz ham ishonch hosil qilasiz bu jumboqli nomda. Endi Rahim Ahmed o'zi kim? Nima uchun bu insonni buyuk ijodkor deydi? Nima uchun bu insonni jonkiyor tashkilotchi deydi? Nima uchun bu insonni mehribon ustoz deydi? Bularda hammasini biz bilish uchun o'sha uning bevosita shogirdlariga yuzlandik. Uning shogirdlari juda ko'p. Mana biz borganlar faqatgina biz bilgan borganlardan suhbatlar qildik. Qolganlar bizdan xafa bo'lmasin. Shuni ham aytib o'tishimiz kerak. Keyin biz olayotgan bu filmimiz hech qachon bir professional nuqtai nazardan o'sha professionallik darajasiga da'vogar emas. Bu yo'nalishda ishlayotgan İnsanlar bizi koymasın bunun için. Bizde bu filmde olsa maksat bitti. Uham bolsa mana şu tasviri sanat kazanda kavurlayatken icatkar insanlardı. Hayatını okuvçilerge kursati beriş. Allah'ım buna kılıyken işlerimizi özü kolla kuvvetlesin. Rahmet. Rahim Ahmedov, büyük rassom. 1921 yıl 26 iyulda Toshkent şahrida tug'ilgan. 1937-1941 yıllarda Respublika Rassomlik Bilim Yurtida tahsil olgan. O'qituvchi Volkov, Karaxan, Binkov, Hamdamiy qo'llarida tahsil olgan. 1941-1945 Ulug' Vatan urushi qatnashchisi. 1947-1953 yıllar Leningradda Ilya Repin nomidagi rassomchilik, haykaltaroshlik va me'morchilik institutida tahsil olgan. 1953 yil O'zbekiston rassomlar uyushmasi a'zosi, rang tasvir seksiyasi raisi, O'zbekiston rassomlar uyushmasi boshqaruvi a'zosi, Toshkent teatr va rassomchilik instituti rang tasvir kafedrasi o'qituvchisi. 1961 yilda O'zbekiston xalq rassomi unvoni bilan taqdirlangan. 1965-1984 yillarda O'zbekiston rassomlar uyushmasi raisi. 1967 yilda O'zbekiston davlat mukofoti bilan taqdirlangan. 1967-1981 yillarda O'zbekiston Oliy Kengashi deputati. 1964-2007 yillarda Toshkent teatr va rassomchilik instituti rang tasvir kafedrasi professori. 1969-1984 yillar SSSR rassomlar uyushmasi kengashi kotibi. 1975 yil SSSR badiiy akademiyasi muxbir a'zosi. 1976 yilda SSSR badiiy akademiyasi kumush medali bilan taqdirlangan. 1979-1991 yillar Toshkentdagi SSSR badiiy akademiyasi ijodiy rang tasvir ustaxonasi rahbari. 1981 yil SSSR xalq rassomi unvoni bilan taqdirlangan. 1992 va 1994 yillar O'zbekiston rassomlar ijodiy uyushmasi raisi. 1997 yil Kamoliddin Behzod nomidagi Milliy rassomlik va dizayn instituti professori. 1997 yil O'zbekiston badiiy akademiyasining haqiqiy a'zosi.
1999 yil O'zbekiston Respublikasi Shuhrat medali sovrindori. 2000 yil O'zbekiston Respublikasining vatan oldidagi ulkan xizmatlari uchun ordeni sohibi. Biz Rahim Ahmedov tashabbusi bilan qurilgan Sebzor dahasidagi rassomchilar uyi va ustaxonasiga tashrif buyurdik. Bu yerda Rahim Ahmedovning yoshi ulug' shogirdlaridan biri Burmakin Vladimir Ivanovichning ustaxonasidamiz. Vladimir Ivanovich Burmakin SSSR rassomlar uyushmasi a'zosi, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan san'at arbobi, Badiiy akademiya akademigi, O'zbekistonning yorqin va ajoyib san'atkorlaridan biri. Если там видели, у него есть знаменитый очень хороший фото. Дал толчок этот Рахм Ахмедов, и что? Он сам по себе, сам себе представляет этот художник. Да? Вы на память запоминаете? Не записываете? Мы же снимаем. А, вы снимаете и записываете мы одновременно? Снимаем и записываем одновременно. А, вот какая ситуация. Дело в том, что Рахим Ахмедович сыграл в моей жизни очень большую роль. Прежде всего, и как человек, и как великий педагог, и как один из выдающихся художников нашей республики. Это целый комплекс его, так сказать, образов, которые позволили у нас в республике в высшей степени развить великое творчество, изобразительное искусство. Потому что он один из основоположников и создатель института изобразительного искусства у нас в республике, куда съезжались практически в свое время будущие студенты со всего Советского Союза, и Азербайджан, и Грузия, и Татарстан, и Россия, с Урала. Я вот учился, у меня была, так сказать, моя однокурсница Бочагова с Урала, вот, Закир из Татарстана. Этот армянин из Армении. То есть группа художников, которые собирались в это учебное заведение, будущие художники, и учились они все благодаря Рахиму Ахмедовичу, потому что он основатель этого института. Института, да. Казахстан, естественно, Киргизия, Таджикистан, все соседи нашей республики тоже учились, сюда, потому что он был единственный Средняя на всю Азию. Центральную Азию, да, институт. Это 53-й год. Вот уже больше, чем полстолетия, да, получается? Вот. Институт за эти годы, да, за эти периоды выпустил огромное количество мастеров, причем очень широкого профиля. Вот. Это, естественно, конечно, первое, это художники, живописцы, графики, монументалисты, художники театра и кино, художники народно-декоративно-прикладного искусства, мастера, дизайнеры. То есть это вот, он разрос сейчас, это огромный институт с большим количеством. Я в прошлом году летом был председателем приемной комиссии. Количество абитуриентов, желающих поступить в институт, 3000 человек было. Это при том, что институт начинался с 50 человек всего. С 50 человек, с небольших групп, которые в свое время заложили фундамент, основу этого института. Так что Рахим Ахмедов – это величайший наш, так сказать, человек нашего времени, нашей эпохи. Вот вся половина 20 века с 52-го, они в 52-м году закончили Ленинградский институт, он закончил Ленинградский институт, вот, и целая группа художников приехали. Вот они практически заложили основы современного направления искусства. Наше искусство, оно
намного раньше и значительно развивалась художниками старшего поколения. Mm-hmm. Вот. Уралтын Сыгбаев, Волков, Карахан. Mm-hmm. Это имена Устошерин, Муратов. Mm-hmm. Это великолепные мастера, которые создали искусство, теории и истории искусства Узбекистана начала 20 века. Mm-hmm. Вот. А это художники уже второй половины 20 века, mm-hmm. которые сумели не только, так сказать, продвинуть свое творчество, но дать толчок развитию в целом искусству вообще в республике. Владимир Иванович, да. Вот вы очень много преподавали. Да. И с Рахмахметовым вместе работали даже. Да, я был его ассистентом, да. Вот я удивился, когда вот я долго ходил к вам сюда, свою работу принес, и все время внимательно смотрю. Для вас нету плохой картины. Нету. Вот художник, нету. Который раз работал, он вот. Если он взял карандаш, да, и что-то нарисовал. Да. Значит, там что-то есть хорошее. Конечно. Вот это... вы все время находите там я что-то не, лучше. Я не говорю, да, вот что за художник, что он делает, ерунду какую-то. Вот нету очень технично, очень технично направляете этого художника правильной дороге. Да, он начинает вот понимать. Этот, вот это все, как у вас получилось? Он же сразу не получается вот так, мне кажется. Не, ну потому что я сам прошел школу, с 3 лет я начал уже рисовать, я себя помню с 3-летнего возраста, как мне моя тетушка принесла краски, карандаши и бумагу, сказала, рисуй, твой папа был художником. Вот. Ты давай тоже рисуй, будешь тоже художником. Mm-hmm. И вот волей судьбы я тоже стал художником. Вот. Mm-hmm. И, конечно, все эти, так сказать, длинные мои годы, mm-hmm. и слава Богу, сегодня как раз получается 80 лет. Если мне было 3 года, сейчас 83 mm-hmm. года. Uh-huh. Вот 80 лет я тяну эту резину. Искусство. И это все опыт дает, чтобы направлять это. Конечно, опыт, естественно, 50 лет моей педагогической деятельности напрямую. Это учебные заведения у нас в республике. Начинал в Самарканде, преподавал в Самарканде в 2 национальных узбекских школах. 5-я и 25-я школа, старая часть города Самарканда. 900 учеников у меня было тогда на тот момент. И я все боялся, что я их буду путать, потому что в каждый класс приходишь, вот, сидят ребята, девушки сидят, и, в общем-то, сказать, ну ничего, 900 человек, и все равно меня хорошо знали, ценили, уважали, потому что я сумел там тоже после училища, я приехал туда на работу, как обычно, раньше же мы все заканчивали, нам давали возможность поработать, никого не оставляли без внимания. Вот. Я, правда, еще пытался поступить в институт, но не получилось, поехал в Самарканд работать. Вот. И там преподавал целый год. И надо сказать, что из моих самаркандских художников тоже вышли ребята художниками стали. Да, ой, это приятно. Несколько человек да, стали членами Союза художников. Да. Так что я какую-то лепту в этом смысле тоже вложил. Ну а потом, помимо уже, после того, как я окончил институт, я сразу вошел в роль педагога. Меня оставляли в институте, но я пошел в училище сначала. Думаю, с него я начинал. Владимир Иванович, вот долго свою творческую работу, вот последние этапы, которые вы начали делать, это, значит, Комфифо, по-моему, да? Комфифо, да. Я сейчас немножко добавил определение, более четкое и, наверное, понятное для многих. Были такие разные направления, как импрессионизм, пуантелизм, фавизм, кубизм, абстракционизм, да, вот эти все измы, так называемые, в искусстве. И одно из них фавизм. Это художники, их называли дикими художниками. Почему? Потому что они пользовались почти открытым цветом. Ну вот 7 основных цветов у нас, красный, оранжевый, желтый, зеленый, голубой и там фиолетовый. 7 основных цветов, даже как вот 7 нот в музыке. Вот. И сочетание вот этих вот контрастных цветов создавали иллюзию очень экспрессивного
эффекта. Uh-huh. Вот. Энергетически очень мощный был такой художественный принцип у фабистов. Uh-huh. Вот. И я эту фразу, эту идею, так сказать, прикладываю к современному понятию компьютер, компьюфо. Uh-huh. Uh-huh. Компьютер и фотография. И называю компьюфовизм uh-huh. через тире. Компьюфовизм. Это определение новое, придуманное мной. И оно, я надеюсь, войдет в историю как направление искусства нового времени. Да, компьюфовизм. Потому что просто компьюфо, все думают, что за слово такое немножко французского звучания, компьюфо, думают, что такое. Потом, когда немножко вдумаются, сразу понимают, что это компьютер что ли? Да, компьютер. Компьютер, который сейчас является ну, совершенно нерасторжимой частью быта жизни человека. Да, без компьютера... Этот, он спать не ложится, не ложится, без компьютера он не просыпается, все время рядом с ним компьютер. Владимир Иванович, мы этот съемку делаем для наших ребят, учеников. Так. Вот, ваши пожелания нашим ученикам. Пожелания ученикам. Ну, во-первых, я восхищен вашей школой, вашим учебным заведением и лично вами, дорогой Бахтияр, да. Потому что, так сказать, наша встреча, она оказалась уникальной. Уникальной встречей, и мы настолько как-то проникли в понимание друг друга, в понимание uh-huh. друг друга. Вот. И я познакомился с вашей школой, uh-huh. и считаю, что это ну, тоже как родной дом, потому что приезжаешь туда, тебя встречают, радуются цветами, дети вокруг, это все так здорово. И мало того, уже вся наша академия, она уже жить не может без вашей школы. Только и говорят каждый, если кто побывал в школе, говорит, ну, слушай, там вот в этом самом Досободе, бывший солдатский, говорит, и там такая школа. То есть одновременно идет момент и воспитания, и распространения уникального совершенно учебного заведения как системного, мощного, организующего, пространство, воспитывающее детей в высших системах эстетического, культурного, общегуманитарного, что ли, понимания. Mm-hmm. Вот эти все вещи, конечно, школа дает колоссальный толчок в развитии. Это областная школа. Да. Она находится не в центре города Ташкента, понимаешь. Вот, а находится там. Таких школ у нас по республике довольно много. Вот, и это хорошо, когда в свое время правительство дало указание, решение о создании вот таких вот центральных школ художественных, музыкальных художественных школ с театральным уклоном, вот как сейчас я узнаю, что вы еще и там актерским мастерством. Актерское есть. Да, так что очень здорово. Я вашим ученикам просто желаю терпения в учебном процессе, потому что без него, без хорошего труда, говорят, не вынешь и рыбку из труда, из пруда. Вот. Трудиться надо. Трудиться, понимаете, и любить, восхищаться и восхищать других своим искусством, своим творчеством. Вот это основная наша цель и задача по жизни. Владимир Иванович, спасибо за интервью. Keyingi uchrashuvimiz taniqli rassom Imyar Mansurov ustaxonasida bo'ldi. O'zbekiston Badiiy Akademiyasi kumush va oltin medali sovrindori. Kamoliddin Behzod nomidagi Milliy institut rang tasvir o'qituvchisi, dotsent, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi, Turon akademiyasi akademigi. Bu ijodkor rassom ustaxonasi Vladimir Ivanovich Burmakin ustaxonasi bilan qo'shni. Shu yilning 2-fevral kuni maktabimizda shaxsiy ko'rgazmasi ochilishi bo'lib o'tdi. Ko'rgazma ochilishi kuni Elmira Ahmedova tashabbusi bilan tasviriy san'at bo'lim kutubxonasi ochilib va unga ko'p kitoblar taqdim etilgan edi. Mana bugun ham rassomlar tomonidan taqdim etilgan kitoblarni Imyar Mansurov bizning o'quvchilar uchun topshirdi. Rassom bilan suhbatni uy oldi hovlisida davom ettirdik. Maktabimizga olgansiz. Xohlasa mana shu hamma narsalarni ekkanlarimiz maktab o'quvchilari uchun-da. Endi yana bitta narsa bor. Bu olayotgan ishimizda so'nggi ish va davomi deb nomlanadi. So'nggi ish va davomi degani shu Rahmat Ahmedovni men bir ko'rgazmada ko'rgan edim. Oxirgi ishlarini qo'ygan.
Qovun nachirim ortaydi o'sha tugallanmay qolgan ishda. O'shani izlab boramiz xudo xolasa. O'shani ko'rishga boramiz-da. Shundan oldin shu uni u nachirim tamom bo'lib qolsa o'sha davomchilar siz. Sizlar bilan o'shani o'dan keyin ishimga kelyapti. Ustaxonamda 80 yillikki men uyushtirib bolalar bilan birga men borib sheriftan otgazib, ovqat yozib olib kelib, Sayyus Xudoyevga domlani o'rganishni ochishdan oldin ovqatga bildirganmiz. Rasmim bor menda hozir. Shuni ko'rishimiz kerak bo'lardi, xohlasa sal bizga jo'natib yuborasiz rasmlarni. Endi Rahim Ahmedov sizning ijodingizda umuman hayotingizda qanday rol o'ynadi? Endi Rahim Ahmedov meni ijodimda hayotimda ham katta rol o'ynadi. Biz endi bilasizmi, Qozog'istonda Mehmet Atoğuyan'ı 66 yılı zilzilede maktabda bitirgen ben 11. sınıfı. Diye biz bütün sınıfımız var. Sınıfımızda 14'te arada oğul olaydı. Şimdi o mesela ne kadar bizde spesyaliz, traktör izleyen spesyaliz vardı. Kuşlağı da uygulamak için. Kutun tüketerdik. Bizden koşun. Bu şey Moskova'ya hati olganımızda kopçuluk yazgan. Lekin faqat bizni sinfga ruxsat bergan, bizda ana qo'limizda traktor degan pravamiz bor. Bor, shuning uchun shundan keldik biz bu yerga. Sizlarga yordam berishga. Sizga kelib shu yerda mana ishlab, armiyaga orada armiyaga borib kelib, yana qaytib kelib turmushda ishlab, keyin Binkovga kirib, Binkovdan institutga bo'lgan qo'liga chiqqan. Endi donlar kimi boyaga soha rasm hozirda ustoz bo'lib emas, odam bizga otalar kelganmi? Har bir zo'r zo'r ishlarni qilib, transmotorlarda o'zimizni yaxshi ko'rsatsak, bizga domla u paytda Toshkentda yo'q edi unaqa narsa. Domla shu Moskvalarga borib, har birimizga bir pochka kishlar beradi. Shu yordam. İcatlı devam ettirsin. İkide ustahana var dedi de birbirine rakabet. İkide ustahana. Sayıdı filan Ahmet'i. Biz her daim aldırda yürürdük de. O çençinden damlan her daim bizi gibi yakışı münasebetli bulardı. Ki Aktaş kalçık biterdi özünü derçesi. Özünü derçesi. Yürüde bayağı özünü moşnası gel. Yani, telefon kıpırar dedi. Taşken gerçek lisansını Padvalı'da Kuşat'ta rahbarlarla gaplashib bitta qo'y go'shtni sondan 20-30 kilo kartoshka deysizmi, piyoz deysizmi, işte guruch deysizmi, o'shadan hamma narsani ortardikda o'qishga chiqib ketadi. Bizlar bir kun xarajat qilmaymiz deb shu domlani uchimidan 15-20 kun bo'ladimi o'qishda ishlab faqat ijod qiladi. Ijod qiladi. Ha, bu ham qadagi bir studentlarga juda katta ko'makda. Domla ham mana xalqatlari yosh payti xarakter bo'yi o'zi yurtalar soat 9 da zahtirib bo'lsa, zahtirib bo'lsa o'z ishlardi. Bizga ham agar birontasi uxlab qolib turmasa, sovuq suv bilan sepib ishlamaguncha zahtirib bermas edi. Bor ishlab kelguncha zahtirib qilasan deb. Keyinchalik ijodga ham ta'sir qiladi. O'sha rassom bo'lib yetish uchun albatta o'ziga xarakter bo'lish kerak. O'zini qattiq tarbiya qilish kerak bo'ladi. Keyin davomlarda eng takoy endi o'rgangan narsamiz kishni yuvib, kishni o'rashdi, qog'ozda o'rashdi, davomlardan o'rganganmiz. Ko'pchilik hammamiz shuni talab qiladi. Chunki keyinchalik qo'yib, o'rab, tayyorlab qo'ysak, bir xil bolalar bittasi shunaqa bo'lgan. Derske kegende yoğurmayken kökken mümkün. 5. yıllarda okur. Şu da 5. yıllarda ot var ya. Kişiler anasın. Terbiye. Kandey. Sen kandey razım çizip ekiyorum şu kişiler mi? Yep. Bayağı damla. Burada damla güzel anlamakta. Talep çayan. Üzüyen. Evde. Kaptı. Aşını kılacağım de. Romasi da odamga sal anaqa yondashardi. Siz qaysi yo'l? Shu narsani tushunib turibsizga qarab, domlaga
Ebrarka, siz hazır ancadan beri pedagoglik başarı biliyapsınız, şu domların işlerini devam edip biliyapsınız. Siz bahtlı insansınız, şu domlarla bilme yine pedagoglik bulup işlediniz. Evet, domlarla asistent bulup işlediniz. Yine ondan taşkarı, yani burma kim bile kan mı? Burma kim bile mi? Bile bu kan sizde. Domlar, Binkov'dan hem tanırdım, bizge ders vermeyeceğim. Anaka işleri harap, yaş, rasyonlar, uç efektörü, burnakinler yaş rasyonlar, uçarı. Uşamaya gelenlerinizde, hazırlı babalarla birlikte terbiyenizde uşa nefsler değilsinler, uşa nefslerden alıp, uşa bayliklerden alıp çıkacak. Onların her tür sözünü babalarla tutramızda yetkizip babalarla. Evet, babalarla biz indir bizde. Az güne Rimoy, oradan bir hakkına gelsek oramazsın gebradığa odamızı çapana kattıran gebrat koyadı. Gerek olsa şu talepkanlı gibi ne? Nekin genelde doğrusu neyce korkuş yemez. Donmadan bari kına kadar hürmet eder. Ama hürmet eder dedi. Biz emez, biz de grup emeyle, başkaları hem de onlar. Rahmi Ahmet'in havlu da uçuk yap kalsa, hemen mamlaklı turadı geldiler. Karakteri bu arada, katlı karakteri bu arada. Ne kendi, ne kadar hürmetçi gel, uzun domlarının sanatı gel, hürmet gel. Domlar yapmış, sanatı da böyle. Başında, böyle, Ulus'taki barı, Şilep Kelebiş, Surhan Derya, Kaşkadaryalarda. Yani hani o dekoratif ne, yunal şeyim, az gün urun günde olmuyor şeyler. Bak bak, işler ham o zaman işler ne ham şu, sezir turat ballar ne, o kuşlar işler ne ham sezir ham şu nerede. Siz biz mahtepe borgans kurgansız, biz bu nesnenin bayağı kendi ballar gol yapmış şu bizde ballarımız gibi niye diyoruz, tilaklar diyoruz. Şimdi ben siz görse gün. Ustaz bu hemen cahideyen bayağı da can kuydurup ballarga uğrayıp menemiyesi yana kadar koramak sizde. Ne diyelim ki? Telegram'da. Evet, Telegram'da. Uşette her birimle her talebimle bir şifatlar kılıp ulanıyor uşa münavarkalık uğrayıp maktabdaki bayağı bergan bilimizden tashqari yana o'sha boyaga bollardi. Undanki o'zizda boyaga ishlaringiz bilan bollarga boyaga o'rnak bo'lib ishlayapsiz. Sizga endi menimcha o'sha nimaga bir haykal qo'yish vaqti kelib qoldi da. Oldiga. Ha, bu tamagirlik bo'lib qoladi biz savob uchun qilamiz. Ishlar xohlasa ballar getirdiniz. Ballar ne dediğimiz yani bizde geleceğimiz onlar. Bizde geleceğimiz yaşlar. Şunlar elbette bizde tarihimizde, geleceğimizde, bugün günümüzde yortup verirse senette de her kim benimki bizde geleceğimiz Allah buladı. Sizi davranınızdaki ballarımla okurken siz uçuş davrını başınızda otkızgansız da, o şey Sovet davrından, hazırlığı mı, müstakil Özbek'te, uçuş davrını otkızgansız. O şey payetteki okuyakken ballarından hazırlığı ballardı, keyin hazırlığı ballar kubrak, nemege itibar verişken şu haftan ilk avaz, ayet olsanız. Şimdi bu zaman, bizde ustazlarımızı gebergen bizge, bizde okuyken de, sizlerge okuyup anlaka, görmezsin deyip, ben yürüseller ya da ders payıda da çıkıp getirip çekeseller, bize ona kadar kımarsın deyip bize eğitir. Şimdi hazır biz gibi okuyken balla getirmiş, biz zamanımızda ona kadar boğmadan. Ne mi etseller, böyle okuştu. Ama uğraşmışseller, şu prasmatörge törtte işten başka neyse koyalmışseller, institut. Şu pasanokadan tört de bulsa, yani gibi tört de iş koyalmıyordu da bize okuyanımızda. Domlar'a ruhsat verirse, biz bir de auditoriyanı
vücutlarımın hem nabırışkalarımın hem tuğuldur taşardık da. Hazır ki bollarda unaka yoğun. Çünkü bizi kasbımızda doğayım işlep duruş gerek. Şartlar işleş gerek, işleş gerek. Uşendeki ne bura nasıl buladı? Eğer işlemezse bu muydu? Lekin hazır ki bollarımız benimce mence zamanı karab. Hemen fakat pulda öyleydi mi değil mi? Kıplar. Şimdi kıplar yitirdi, kontrakt ulaşım gerekti, derske gelmeydi. Başka akollardan vardı. İşte. Yani bu ikinci devirler, Allah halası. İkinci devir, Allah halası, yakışık olup gitmedi. Şimdi ne demeslerdi bayağı? Benimce sizge karab bu ballar her gün işlese gerek bunlar. Aytkanız kesin işledim, aytkanız kesin. Ama ben bu oğutken pandemiyelerden sağ bulursun, salamat bulursun. Kup işlesin bollar. Kup işlesin elbette iyi işledi bundan sonra. Yönetki, katta rahmat, bakta acilatı bizde. Yine bir o şapayı takım ait koyduğun o halası bu hammasını tukatıp buganımızdaki bunu koyuştan aldım. Küçükine kurgazma otkızmak için. Çünkü işlerinizden bir rastlıkla ümitlerimiz olası yapmışlar. Ne için kılamız onu? Rahmat. Bravo kursatsa. Salamat olayım. Ne kıyım bravo kurganla ilgin. Yaxshi desa biz to'g'ri boshimizni osib ketadi. Biz shuni ishlaymiz. Rahim Ahmedovning yana bir shogirdi, rassom Jamol Usmonovni Badiiy akademiya qoshidagi taniqli Benkov nomli ixtisoslashtirilgan san'at maktabidan topdik. Jamol Usmonov O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan san'at arbobi. Shu maktab o'qituvchisi respublikada o'tkazilgan san'at haftaligi davrida o'z ko'rgazmasini shu maktabda ochgan edi. U bilan suhbatimiz shu ko'rgazma ishlari oldida bo'lib o'tdi. O'tganlarni xotirlash, hayot odamlarni qadrlash asosiy maqsad shu. O'tganlarni eslash, qadrlash. Imom Ka rahmatullohi alayhi xotiralarini, yuziliklarini bir yana odamlarni esiga solish uchun ajratib qo'yib ikkita muallimi kompozitsiya hammasi ijodkorlarhammasi bitirganlar umuman san'atga taalluqli endi yuridik ikkinchi tashkil. Mana bu yerda mana kompozitsiyaning ikkinchi tomoni. Agarda pastda bizga har bitta rassomni alohida tanib so'l, bu yerda kichkina tanimaymiz. Hammasi bitta glam bo'lib ketdi. Lekin bir takror glam. Hammasini o'zini xosiyati bor, hammasi o'zini. Bironta naqsh, bironta rangli kompozitsiya qaytarilmaydi. Hammasi detal. Ya'ni inson detal. Bironta inson, ikkinchi insonning tashqi ko'rinishi bilan o'xshash bilan ichki dunyosi bilan o'xshaydi. Ichki dunyosi bilan o'xshamasa ham tashqi ko'rinishi bilan o'xshash mumkin. Lekin hammasi Siz bizi maktab okuyucular için notan işini basamsızlar. Çünkü bu biz geçiririz çünkü bu biz ayıbımız. Biz şu an kaçı yetkiz bir yer almadık şu an sana. Ne maksat ne var şu. Sizi icadınızda Rahim Ahmet tutur oldu. İcad ki rahmeti doğru. Allah rahmet etsin. Umumiy tushunchalarni berardilar yo, lekin bizning ishimizga aralashmasdi. Ularning eng katta yutuqlari shu. Chunki boyligi gap,
Qaytib rasam o'zishi betakror. Qaytib rasam o'zini kelajakda bir yo'nalishini, o'zini tilini, o'zini dardini topish kerak. Hayotda uni nima qiziqtiradi, nima qiziqtirmaydi. Shu jihatlari men juda ham qadrlayman, shu jihatlari. Ijodga aralashmasdi. Ulam chaqirgan bir xildagi o'xshab, doim ham mavzuda ishlasa, mana ham mavzuda ishlasa demasdi. Uni bitta gaplar bo'lardiki, hayotga yaqinroq bo'lardi. Ya'ni mavzularni hayotdan oldi. Atrof muhitdan oldi. Ula o'zlari rangni yaxshi ko'rardi. Rangni shaydosi. Rangni juda nozik his etardi. Bizga shogird sifatida hammamiz har xil bizga. Birorta shogird ustozimiz yo'lidan ketmaydi. Chunki o'zlari shu narsalarni xohlamagan. Chunki hamma o'zini yo'lini topish kerak dunyoda. Bu katta yutuq. Ustozdan eng katta yutuq ham shu. Ketdi, eng katta yutuq shunda. Chunki biz agarda birorta boshqa ustozlarga nazar solsak, kimligini aytmaymiz-ku. Shogirdlari ham xuddi o'ziga o'xshab shu valorda qaytarib yuradi. Ustozini ko'rgan maktabini bir umr qaytarib ketaveradi. Lekin o'zinikini, o'zinikini, asli o'zinikini topishadi. Siz ijod qilayotganda kompozitsiyalaringizni bunday umuman siz ijodingizni qaraganda kompozitsiya juda kuchli kompozitsiya. Bu kompozitsiya tugagandan keyin o'sha Polska borguncha qancha narsalarni bosib o'tadi kompozitsiyangiz. Keyin g'oya Polska tushgancha. Endi avvalambor g'oyalarga g'oyani kelib chiqish uchun g'oyalarga odam tayyor bo'lish kerak. Agar ichingizdan pishmasangiz, g'oya to'la tekis bo'lmaydi. Uchib yuraveradi. Uchib yuraveradi. O'shaning uchun agar siz meni birorta g'oya qiziqtirayotgan bo'lsa, men o'shani uzoq vaqt ichimda saqlab yuraman. Saqlab yurgandan keyin, o'zi sekin pishadi. Men pishgandan keyin men eskiz qilaman. Eskizda hamma kerakli kerak emas narsalar olib tashlayman, kerakli narsalar qoldiraman deb g'oyani o'qishiga oson bo'lish yo'lini qidiraman. O'sha yo'l topilgandan keyin bu o'qishga deganingiz tomoshabinga yaqin bo'lish. Ha, o'qiladigan bo'lish kerak. Tomoshabin bitta qaraganda o'sha nima demoqchi bo'lganimni aniq bittada chaqolish kerak. Agar chaq olmasa, unda qiyin bo'ladi. Bu tarafdan olsak bo'ladimi? Siz bitta tomosha qilib chiqing ishlarni. Ko'rmagansiz ko'p hali. Ko'rib chiqdim bola. Ha, ko'rib chiqdingizmi? Ko'rib chiqqan ishlar shunda. Ikki xil ilm bor. Diniy ilm bor, dunyoviy ilm bor. Agarda mukammal rassom bo'lishni xohlasa, dini ilmni yaxshi o'rganish kerak. Ya'ni Qur'onni yaxshilab o'rganish kerak. Hadislarni o'rganish kerak. Undan keyin dunyoviy ilmlarni egallash kerak. Uning uchun ko'p kitob o'qish kerak. Kitobdan o'rta bo'lish kerak. Ana o'shandan keyin mana shu ilmni o'rgangandan keyin ilm bizani sohamizda ilm degani misol uchun avvalambor tarix. Tarixni yaxshi o'rganish kerak. Keyin san'atni, tarixni, san'atni, tarixni, falsafa. Ana shu narsalarni o'rgangandan keyin yosh o'g'il qizlarda tafakkur paydo bo'ladi. Ya'ni ular fikr yuritishni o'rganishadi. Fikr o'rgandimi? Bu degani ijodkor bo'ldi degani.
yani fikri yürütüşü bilgen böyle icatkar bulamıyor. Fikri yürütmeyince icatkar bulamıyor. Hemen hemen icatkar bulamaydı. Aldım, abdan yakışık uygulamış gerek. İlim uygulamış gerek. İlim uygulamış gerek. Bundan keyin özünün gayasını çıkasa bilediğinden buluş gerek. Şunlar da icatkar buladı. Şunlar geçer, izlenmiş gerek, uygulamış gerek. Sebabı, eğer biz tasviri sanatı tarihini uygulamasa, ötken avlatlada, arzulatlada, ötken asırlada, kana karansan ötken, kanak icat kigen, kaysa mazmunda işlegen, o şeylerin hamasını biliş gerekli. Çünkü tasviri sanat takrarını yoktirmiydi. Bir takrarlığını yaş kuradı sanat. Yani şunaka gayeler, şunaka fikirle kayda biliş gerekli bile de hiç kim bu doğrusu da oylamagan bo'lish kerak. Pichoq yemagan mavzularni ko'tarish kerak. Ana o'shanda ular san'at olamida o'zini yo'lini, o'zining o'rnini topishadi. Rahmat, vaqtingiz yaratib bizga shunday juda ajoyib fikrlarni aytdingiz. Keyin yana sizda doim shunaqa narsa borki, bitta xolskina emas, o'sha tekislik emas, sizda qandaydir abiyon narsalar ham yetishmaydi doim shu insonsa o'sha narsalarni qilib yurasiz. Shu men endi bu da kirganimda o'sha ko'rgazmangizga juda mazza qilib qolgan o'sha qarang, o'sha ko'rganmidingiz? Ha, ko'rganman o'sha paytda borib alohida kirib chiqqanman. Juda ajoyib ishlardi, bilasiz. Xo'p, bolalarimizga bu narsa qanday o'sha narsani qanday qilib teng olib ketish kerak? Ham qo'lingizdan ham bo'ladi. Shu haqida ham aytib bersangiz. O'zi bu narsa o'zi nimaga kerak? Masalan, siz faqatgina qo'l so'zda ishlab yurursangiz ham bo'ladi. Endi siz doim sizga shu abiyonni narsalar kerak, qachib kerak, shu o'zingiz g'oyalarni shaxtan ko'rsatishingiz kerak o'sha. Og'izni ichiga misrokalar qo'yganingiz, tishlarni qo'yganingiz, o'sha narsalar hozir men ko'zimni olti ketmaydi-da, o'sha bir ko'rgandan keyin odam qolib ketadi. Shu narsa nima uchun kerak? Shuni ham aytib bersangiz bo'ladi. Tasviriy san'atda zaman, zamin degan tushunchalar bor. Ya'ni biz qaysi zamonda yashayapmiz-da, qaysi zaminda yashayapmiz-da, qaysi muammolar biz uchun hozir dolzarb. Bu ishlaganimda 2011-yil bo'ldi. Hozirgi qarang o'sha Pred apteka edi. 10 yil bo'ldi hozir. 10 yil bo'ldi. Lekin dolzarb degan hali yo'qotgan yo'q. Yo'q. Hozir kiraz pandemiya paytida hamma aptekaga borgan, dorilar olgan, u dorilar foydasini beradimi, foydasini bermaydimi hech kim bilmaydi. Chunki bir tashkilotni tadqiqot o'tkazganda aytishdiki, aptekada 80% dori o'zi foydasiz dori. Foydasi yo'q. Foydasi yo'q. Nomiga nima berib turadi? Ha. Vaqtinchalik effekt beradi. Lekin dardingizga shifo bermaydi. O'shaning uchun bu kompozitsiya o'sha hozirgi bizani davrimizga to'g'ri kelyapti. Ya'ni yosh rassomlar zamon va zaminni doim esdan chiqarmaslik kerak. Qaysi zamonda yashayapsizlar, qaysi zaminda yashayapsizlar? Bu bir. Ikkinchidan har bitta g'oyani o'zini to'la tekis kashf etadigan, yoritadigan o'zini bir uslubi bo'ladi. Masalan, video artda, videoda yoki kinoda qiladigan ishni rasmda qilib bo'lmaydi. Umuman, to'g'ri kelmaydi. O'shaning uchun qaysi texnika menga qulay bo'lsa, men o'sha texnikadan foydalanaman. G'oya kelgan g'oyani berib yetkazish uchun. Ha. Misol uchun birinchi Toshkent Biennalida Saroq degan kompozitsiya ko'rsatgandim. Uni ingliz tilidan environment deydi. Environment degani muhit. Ya'ni men qanaqadir bir muhitni tashkil qildim-da, tomoshabin kelib, o'sha muhit ichida tushib qoladi.
o'sha muhitni bir qismi bo'lib qoladi. O'shaning uchun o'sha uslub bilan foydalanaman. Umuman shunaqa-da. Demak, biz yoshlarimiz faqatgina bitta yo'nalishga, bitta nuqtaga qaramasdan kengroq qarash kerak bo'ladi-da, narsalarni. Kengroq qolsa o'zining g'oyalarini ko'proq yetkazib beradi. Shuning uchun ham har bir tomonlama o'rganish kerak. Faqatgina bitta narsa qaramasdan hammasini to'g'rilash kerak. Katta rahmat, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Ha, vaqtingizga. Keyin o'rganamiz. Xudo xolasa bu kinolarimiz hammasi montaj qilib tayyor bo'lgandan keyin ko'rsatishdan oldin kichkina ko'rgazma uyushtirmoqchi edik. Shuhrat Mahmedov o'quvchilari o'zining ishlarini ishlaringiz bersangiz ko'rsatardik shaxta. Keyin o'zimiz aytib beramiz sizga. Xudo xolasa. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. O'zbekiston badiiy ijodkorlar uyushmasi raisi Ibrohim Valixo'jayev bilan bo'lgan suhbat uning ishxonasida bo'ldi. Ushbu xonaning o'ziga xos ma'nosi bor. Negaki ustoz rassom Rahim Ahmedov shu xonada ko'p yillar mehnat faoliyatini o'tkazgan. Shuhrat medali sovrindori Ibrohim Valixo'jayev O'zbekiston Badiiy Akademiyasi Rassomlar Ijodiy Uyushmasi raisi, turli respublika va xorijiy ko'rgazmalarning doimiy ishtirokchisi. Rahim Ahmedov, sizni ijodingizda, hayotingizda qanday rol o'ynagan edi? Biz Rahim Ahmedov eng oxirgi shogirdlardan bo'lamiz-da, biz Rahim Ahmedov. 6 yil kishidan qo'llarda o'qidi. Undan keyin ijodiy tomonlari ham, o'qishdan keyin ham doim ijodiy muloqotda bo'lganmiz. Ustoz, otangdek ulug' degan gap bor-a? Ehtimol otamiz aytganini qaytargan bo'lishi mumkin gapini, yo boshqasidan. Ammo ustozga hech qachon qaytarmaganmiz. Shuning uchun biz Rahmatullohga bilan ustoz shogird bo'lib juda ko'p plenerlarga chiqardi, YouTube'ga chiqardi, deb chiqib ketardi. Men ko'p yurgan ayollar bilan. Instagram'da. Shu Instagram'da nima o'qiganingizni siz Alloh baholarini o'qasiz. Qizil diplomingiz bor sizda. Endi bu deganim hozir sizga bitta nima o'z yo'nalishingizni topishda, o'zingizni ijodiy yo'nalishingiz sizga umuman boshqacha. O'sha haqda shunda Rahim Ahmedov ham bir qandaydir bir anonsi bormi? Bor. Shu haqda ham aytaman. Rahim akani talabalarida bitta xususiyat bor-da. Mana hozir Akmaljon Nuriddinov, ya'ni Fazliddin deymizmi, juda ko'p. O'zbekistonning yarmidan ko'pi Rahim akani shogirdlari. Rahim akani shogirdlari aynan Rahim akaga o'xshab davom etib ketmagan. Maktab Rahim aka berganlar va ularni bemalol ishlashga, ijodiy ish qilishiga Rahim aka yo'l ochib bergan. Shuning uchun Rahim akaning shogirdlaridan qarasangiz ishlarini hammasi o'zini yo'lini topgan, o'zining uslubiga ega bo'lgan rassomlarga juda ham ko'p. O'zbekistonda shularning o'rni ham bilinadi. O'zbekistonda nima desam bo'ladi? Ushlab turgan rassomlar desak ham to'g'riroq bo'ladi. Shogirdlar. Shogirdlar. Ben de doğrudan doğru uzun bir icadım bu için yapabiliyor olmasam az önce iş yönelişimi bilirsiniz. Stil, kopramanga, renk arkayla, kampesli kopraman işlerimden rol oynaydı. Yine ben de dekoratif bir rol oynaydı. Böyle ne gizli de asosya rakamakinin renkleri yok. Ne gizli de, ben o şahane akıp çıkardım. Hak, kalakan gibi ben de şimdi bakarsanız rakamakı yorgun renkleri bile kopuştayken de değil mi? Taze renkler bile işleyen dedi. Ben şu nasıl, ben Nüvan'da icadi eserlerimde şu nasıl asas bu konuda. Şimdi yine bir tane eser şu da hoş kıysanız iltimas. Çünkü buna keyin gibi aydılarda aynı sucunu kukur yapar. Kora renkli kuk işletersiniz. Mezze kılıp işletersiniz. Yani şu çek işletmeyiz. Mezze kılıp işletersiniz. Şu biz ne olur ki aitken de okumuşlar gitken de kora renkli bir nasıl hoş işletken, özün işletme. Ya ki ilacı olsa başka renklerde koygun ki şu kora renkli işletme diye bir anız. Doğru. İcadınızda yok. İcad bilirsin mi? İcad ne demek yani? İcad tam mı vakt? İcad kadar kıdırış gerek. Kıdırı da buluş gerek de. Uzun üstünde şaş gerek. Barker öldü mü? Barker öldü mü?
kadro da görüşürüz. Yani bizde hakikaten biz de okuyamayız. Şöyle ak rengini doğrudan doğru işletmeyken, kara rengini doğrudan doğru işletmeyken deyken bize muhteşem şuna yapalım. İcatkar azıcık karama karşı görmeden başka. Kampiyası deyken ne bu? Asasen karama karşılık bu. Kontrast nasıllar böyle de. İcat şuna boyunca ki bazı da hayatta bir şarkı görüşürüz. Böyle hemen insanım. Ben şu hakikaten kara rengini böyle işletmek mümkün mesela deyken. Vapros koyacağım ama ak rengi ne demek işte? Ben işletiyorum ben şimdi. Hazır kara rengi ile ak rengi doğrudan doğru ben işletiyorum. İşlerinizde, keyin işlerinizde cüde yakın, o korunup tuttuk. Aynısı, ne o mahalle de işleyen kampanyasınızda cüde şu narsalar anı korunup tuttu da. Şimdi siz bizi mahtapı bağlansınız, biz okuşlarını korgansınız, biz okuşlar hem sizi korgan. Hatta ki o maharet dersini hem ötübergansınız o payıda 20 mültlük iş kısansınız hem. Lekin o'sha narsa turibdi maktabda. Hattoki o'sha bir rahbarlar kelganda nega do'lindan o'ziga o'sha osib qo'yding deb 40 palitrani olib tashlagan edi. Siz ishlatgan palitrani. Keyin olib kelib yana qaytadan osib qo'ydim palitrani ham turibdi o'sha ishlatganlar. Bu shu maktab bolalariga tilagimiz. Sizni yo'l yo'rig'imiz aytishimiz. Bu tasvir san'at umuman hayotda yengil qaramaslik kerak. Hamma sohada ham o'ziga yarasha qiyinchiliklar bo'ladi. Tasvir san'atidan shunga o'xshagan mashaqqatlar juda ko'p. Ham iqtisodiy qiyinchilikka to'g'ri kelishi mumkin. Bu ayniqsa shu tasvir san'atida shug'ullanayotgan ijodkorlarimiz. Ham nima deydi? Ijod shundaki, agar yaratgan asari yaxshi chiqib qolsa, xursand bo'lib ketadi. Şimdi bize büyük büyük rassamlarımızdan bazı da başlarken işte Abdülhak Abdülhak'ın da icatını çok bizden başlarken partret koyup, partret işlem olsun böyle büyük adamlar partret işle geldi, çok işle geldi. O yüzden kundeli ve yazılgen de bugün bağırdım, işledim. Baş partret çıkmadı. Keşis işledim çıkmadı. Şimdi ya ama işte çıkıldı, çıkıp aldım diye cahitler vardı. İcat şöyle kadar. Ama bak, çıkıyorlar. O yüzden o çıkıyorlar diye olmazsa bu icat bulmaya kalır. Yine asosiy mashaqqatlardan biri mana shu. İşte yaxshi chiqsa, ijodkor xursand bo'ladi, ozinglar chiqmay qolsa, uni moral odamga psixologiyasiga ta'sir qiladigan tomonlari bo'ladi. Shunisi bilan qiziqligi ham shunda. Shunaqa bo'lsa, nima bu yangi bir g'oya, yangi bir asar yaratiladi. Shunda ustaxona kelsa to'g'ridan to'g'ri ishlab ketaversa, bu mexanikadan farq qolmaydi-da odam. Şeyden icatkar kıdırladı, böyle bazı da iki üç günde kolsun geçti, çizmezler karı oturuyorlar. Bu kemer içi. Kemerler de yarım saatte bir şey koymuş mümkün de. İcat çok önemli. Şimdi ben bağlıca ait masum bölgenim, maşakkatli tamamlayan bir kuş gerek. Çünkü bir yolu kırgenler için çıkması gerek de. Maşakkatın bilip durup ki bu yolu kırış gerek. Mesela diyelim bana, Dariye yarım bir süzü var durup arkaya kaydım olmayı. Uç kerak. U tomonga qirib o'tish kerak. O'tish kerak. O'sha demak, o'sha daryadan suv o'tish uchun oldin suvni holatini sezish kerak. Ishonch hosil qilgandan keyin bemalol 2 kilometrdan suzish kerak-da. Yarmida u to'xtab qolsang, orqaga qaytsang cho'kib ketasan. Yarmida orqa qaytib ham bo'lmaydi, oldinga ham bo'lmaydi. O'sha uchun oldin mashaqqatni bilib, sezib, keyin bunga kasbni qo'lish kerak. Kasbni qo'lgandan keyin bu kasbni halal non yiyiş için maşakkat verirken çıkış gerek oldu. Uzun üstünde kurup işler. Ve her bir rastlığın bu işe kırıştan aldı bu ilaç gerek. Ben maşgul bölümünde hareket edeceğim. Vakt acıtken için kata rahmet. Şimdi buna sana ayetişim gerek var. Ne kadar siz bazı ayetmesi ama bulatırsam ne doğru buladı. Ayetişim gerek ki bunu siyom kadar ağzı al. Montaj qilib tayyorlab qo'ygan ekan kino ko'rsatishdan bolalarni ko'rsatishdan oldin niyatimiz bor ediki shu Rahim Ahmedovni o'zini ishlarini keyin shu shogirdlarimizni intervyu olish shartlarini ishlardan ko'rgazma qilishga. Xo'p, xolasa so'raymiz ishlarda yo'q demaysiz. Yana bir narsa aytaman sizga. Mana shu xonada hamma tomonlarni aylantirib olasizlar. Rahim aka o'tirgan mana shu yerda. Ha, shu yerda. 20 ming mana shu yerda 3 ta rais bo'lib o'tirgan. Maşı işçilerini özleri kurdurgandı. Maşı binaları hep rahmetçi kurdurgandı. Maşı gençler rahmetçilerden falan, özleri davet ettiler gençler.
Mana shu ishga g'azlagan o'zlari shu paytda tildirganlar shu ishga. Mana shu xolada hech narsa o'zgarmagan. Men bizdan tashqari rahbarga qandoq bu yerda ham mana davlat ishlarini yuritgan bo'lsa-da, ijodkorlar ishini yuritgan bo'lsa-da, mana shunda saqlanib turibdi. Shu endi hozir bizga nasib qilgan ekanmiz, rahbarga har holda o'zlarini qilgan ishlarini davom ettirishga muyassar bo'lib turibmiz-da. Rahmat sizga katta. Salomat bo'ling. Alloh xolasa, hozir shaxta uchrashamiz. Bo'ldi, ishlaringiz rahmat. O'zbekiston Badiiy akademiyasi raisi, O'zbekiston xalq rassomi, O'zbekiston Badiiy akademiyasi akademigi Akmal Nuriddinov ustoz haqidagi fikr mulohazalari va o'z ijodi rejalarini bilish uchun yaqinda ta'mirlangan Badiiy akademiya binosiga keldik. Rassom Akmal Nurdan biz ko'p yangi fikrlar va yangiliklar eshitishga muvaffaq bo'ldik. Shogirdi bo'lmasa, ishini ham davom shogirdisiz-da, ishini ham davom ettirayotgan keyin o'sha mashaqqatlarni biladigansiz, shu boyiga bananni hammasiga bergan savolimiz sizga to'g'ridan-to'g'ri mana shu mashaqqatlari qanday ekan shu olib borish san'atkor uchun siz yana ikkita yo'lda ketyapsiz, ham san'atni olib borishingiz kerak, ham buni ishlarni davom ettirish kerak. Endi avvalambor ustoz haqida gapirish biz uchun nima deydi, juda ham ham muhim, ham juda ham haligi o'ziga yarasha bir katta bir talab darajasidagi munosabat. Shuning uchun avvalambor oxiratlar obod bo'lsin, haqiqiy ustozim desa arziydigan insonlar. Ularni endi ijodlarini hamma yaxshi biladi, lekin ijoddan tashqari 20 yildan oshiq O'zbekiston rassomlar uyushmasiga bosh bo'lish, menimcha bunga o'ziga yarasha bir xarakter, juda ham bir katta bir matonat, sabr degan bir insoniy sifatlar kerak ekan. Bu tomonlarini faqat menimcha ustozlarning o'zlari mashaqqatlarini ichidan o'zlari bilganlar. Buni hech kim sezolmaydi, chunki sezish uchun 5-10 yil mamlaka kresloga o'tirish kerak. Hali har xil qoshqovoqli ijodkorlarimizni qoshqovog'iga qarab yashash kerak, ularga quloq solish kerak, ularning dardini eshitish kerak, ular bilan ham suhbat bo'lish kerak-da. Vot ana o'shandagina ustozga qanchalik og'ir bo'lganligini his qilish mumkin. Men mana endi hozir 10-yil ishlayapman. Ustozning ishlarini davom ettiryapmiz. Avvalambor mana shu joyga endi biz o'z xohishimiz bilan kelganimiz yo'q. Davlat rahbarining bir fikrlari bilan biz mana shu ishni davom ettirishga jur'at etdik. Bilasizmi? Mana shu yillar mobaynida rahmakani, domlani, ustozini ko'p qilgan ishlarini qaytadan tiklashni oldimga avvalambor vazifa qildim. Bu birinchidan albatta rassomlar bilan diplomatik munosabat. Bu katta san'at ekan. Bu katta hayotiy tajribaga ega bo'lgan odam qiladi. Bu tajriba yillar mobaynida shakllanar ekan. Birdaniga bo'lmaydi. Men birinchi 4-5 yillarda yilliklarda juda ham qiynaldim. O'sha paytlarda eslarim qanaqa qilib ishlagan ekanlar, ustoz rassomlar bilan, chunki har bittasi katta bir dunyo, o'zgacha bir dunyo, bir-biriga o'xshamagan, har bittasi o'zi uchun daho. Daho mana. Siz ana shu dahoni, daholigini tan olishingiz kerak. Avvalambor, qolaversa bu dahoni ichidagi dardu alamlarini, o'yu fikrlarini hammasiga oshno bo'lishingiz kerak, hamdard bo'lishingiz kerak. Qolaversa o'sha dardiga davo ham qidirishingiz kerak. Bu juda ham murakkab vazifa. Mumkin mayli, bu insoniylik har kunlik bir hayotimizda baribir bo'lish bo'ladigan narsa. Lekin asosiysi, masalan, mana shu
okul muhasasalar. Şimdi bu payda institut alakıda bugün hazır gençin gerek yoktu. Vazirliği bulmadan, lakin şuna kabusayım. Bana rassamlarımız aynısı institutu bitirgen talebe daim köçede kap getirdi. Lakin o payda da yani yan haliye ustahanalar kurulardı. Ustahane birisi bulardı. Şu payda şaraitle vardı. Çünkü karamastan domla nuhak geldi. Şu eser badi akademiyası karşıda, Toshkent'de badi icadi ustahanalar şekillendirdi. Uzge hal, bir yan aspirantura deyişi mümkün, ya ki stajirovke deyişi mümkün de. Bana şuna kadar maskenini şekillendirdi ki, ana uşa maskeni, ana şu icadi ustahanalar sebep, aleylik birinci oku geldiğinden Akmalaki İkram Canı, Sabaraki Rahmetov, Rahman Şadiyev, Rahmatli Kadraki Yusufovlar, bana şu maskende bitirip, Çareke Bekmirovlara, bana şu maskende icat kılıp, keyinçelik katta bir rassam sıfatı da şekillendi. Yani, ulanı rassam icatkar buluşu için, trampolin özge pas bir katta bir Yol açıp yerde. Şart şerait yaratıp yerde. Ana şu şart şeraitle tüzüm büzülüp gitkenden ki, devlet yok alıp gitkenden ki, bu yüzden yok alıp gitti. Bana şu ille babayında, ana şu demediydi bir çuvali narsana kaydeden şekillendirişini ben arzu kılıp yurdum. Ana ben şu ahirgi ille de devletimize rahbarı, şahsen Şevket İbrahimovich'e rahmet. Bundan sonra doğru düşünülükleri için. İkala verirse bana doğru düşünüp, ustazımızdan 100 yıllık töylerine hem nasıl mutkiziş vazifesini yükleyenleri için. biz bana şu Ali talimden keyingi talim şekillendiriş sıfatı da, bana şu işte aldığı ustahananı bir başkaçarak bir görünüşteki şeklini yarattık. Onu kanuni, yuridik cihatların cahaya koyup aldık. Ve halen ki hazır bana şu oturduğum binayımızdan da üçüncü, dörtüncü etajları da onu da bana şuna kadar icadi ustahananı tayyar koyduk. Bu hazırlıklı yani yaşlarımız için cüda muhum nerse de. Elbette muhum. Bu uşa payette yem, domla birinci şekillendirgen payetlerde yem, cüda yem muhum. Mesela bize institutu bitirdik 89 yılda. Bize ne uşa payette propiske muhum narsaydı. Ne propiskemiz var, ne iş cahimiz var, ne bir icat kılışke şart şeraitimiz var. Hiç narsalarımız yok bir payette. Domla bize bana şu ustahanelerini verdiler. Bana sanki ustahane, İcad. Fakat icadini kıyın. Başka haliye büyütmelerine verilip gitmeyin. Rassam bulup, icatkar bulup şekillendik degen bir udum bile, bir maslahat bile, niyet bile bize bana şu ustahanadan verdi. Üç yıl mabaynada bize bana şu ustahanada ilacı barışı maksimum icat bile şu kullandı. Daim uzları kirip barbarlar gibi nazara tutturardılar. Bu nazaratan diliyem kerek. Şunun için hem olsa kerek ki avalanlar domladan bize mihnat kılışı görmendik. Bula daim devlet şirkette rahbar bugünlerine karamazdan durup icatı yığıştırmalıyız. Şunu görmendik. Mesela bana şu domlanın ustası sizden borup mesela hem bunu kılaman hem icadımı yem paralel o barışımda doğru gelirdi. O bir kiganımda birinci itinamız uçarışken paytımızda ben sizden sonra geldim. O paytta o şunda siz konunuz dolmazdan şu oligarklarda ekken ediniz. Şu çıkayken okulçular, şu studentler tamam bu benden keyin takalıp git yaptı ki bir icatkar kom yaptı. Hazır konunuz az toladı mı şu hazır? Şimdi hazır ama hala toldu deyip aytanmıyım. Toldu deyip aytanmıyım. Bana şimdi hazır şart şaraitli yaratı bir varmaz. İlacı barışça. Şimdi devletimize tamamen mesela büyül şu Respublikamızı korku boyan merkezdeki korgasına zalımızdan ahvalını korkutursunuz. Bu şu 74-75 yıllarda işe topşurken olsa o şandan beri hiç tamırlaşka pul alayım yani, lakin tamırlanmayın. Lassın. O min yapsız ki. Bana şunu
biz hozir kapital remontdan chiqarib remontga kiritish arafasida turibmiz. Hadi bunga davlatimiz tomonidan mablag' ajratiladi degan bo'ldi. Qonuniy jihatidan shu byudjet hisobidan katta bir qayta ta'mirlash masalasi o'rtaga qo'yildi va hozir ijobiy hal qilinyapti. Mana endi uni loyihalarini qildik. Hozircha loyihalar tasdiqi berganmiz. Tasdiqlab uje birinchi 500 million o'sha loyihalar qilish uchun pul ajratildi. Qolaversa bundan buyog'iga yana shu joyni hozirgi paytdagi zamon talablariga javob bera oladigan yakka yagona eng menimcha O'rta Osiyoda bunaqa katta masshtabdagisi yo'q. Men mana yaqinda Tojikistonga borib keldim, yerda yo'q, yoki Qozog'istonni ko'rdik, u yerda yo'q, Qirg'izistonda yo'q, bunaqa katta ko'rgazma zali yoki Turkmaniston Ashxobodda ham bo'lgan, bunaqa darajadagi ham shaharni qoq o'rtasida, markazida. Shuning uchun biz buni nafaqat binoni o'zi va uni pastki podval qismini ham ishga ishlatish niyatidamiz. Men o'ylaymanki, ana o'shandagina avvalambor ustozni ruhlari shoq bo'ladi. Chunki ularga ham oson bo'lmagan joyni mana shu markazda olib, ya'ni shu davlat hisobidan qurdirish, buni orqasidan o'ziga yarasha juda ham katta talablari bor, haligi xatti-harakatlari bor, ushlarni hammasini qilganlar, kimlardir bilan kelish kerak, borib muloqot qilish kerak, ushlarni ishontirish kerak, shu narsani kerakligini hammasini uddasidan chiqqan inson. Shuning uchun biz ana shu qilingan ishni chiroyli ahvolda holatga keltirishimiz kerak, o'shanda menimcha ruhlari ham shod bo'lsa kerak. Sizni bizning maktabda Akmal Nur deb tanidi hammasida. Endi shu bevosita ijodingizda siz ko'p har xil detallar ishlatasiz, o'zingizga xos bo'lgan o'sha toshlar faqat sizda birinchi marta ko'rgan edim. Keyin o'sha bizning yoshimizga to'g'ri keladigan sim qoralarni siz ishlatdingiz, bu ham juda muhim. Keyin chumollarni ham ishlatdingiz. Yana bizni qanday detallarni quvontirasiz va xolasiz kelajakda? Yana qanday fikrlar bor? Shu vaqtda avvozgina bir o'zingiz ijodingiz haqida aytsangiz, aytib bersangiz. Endi oxirgi paytlarda ancha yosh o'tgan sari ko'proq shu yoshingizni eslaysiz. Shu yoshlik paytlaringizni eslab ijod qilardingiz. Mana o'sha ko'proq yoshligimni eslayman. Ikki qolaversa men hammada har xil bo'lsa kerak edi. Endi ko'plarimiz yoshligimizdan uydan chiqib ketganmiz. 14 yoshdan chiqib ketdik. Shuning uchun ham menimcha men onamdan mehriga to'lmadim. Shu narsa menda bir dard bo'lib qoldi. Ba'zida men shu o'tirib turgan egalab turgan lavozimni ham aytdiman. Chunki onam vaqtida bor, ko'p kela olmaganimga mana shu lavozimim sabab bo'ldi. Qolaversa shu ko'zimdan paytlarda ham men kariyada shu kamandirga ish yuzasidan. Shuning uchun ham alamli joylarim bor. Ko'proq eslayman o'sha onamlarni, o'sha yoshligimni, yoshligim o'tgan go'zal shu maskanlarni, shu go'zal maskanlarni ham nimagadir go'zalligi qolmadi. Biz bir zamonaviy bir ruh beramiz deb ko'p narsalarni o'zgartirib tashladik. Menga siz lekin endi baribir ijodga keladigan bo'lsak, ijodda albatta mening uchun ona obrazi asosiy. Simo yoshligimdagi o'tgan o'sha chiroyli damlarim. Yoshligimdagi o'sha kichkina bir ketmonchamdan tortib, hali kezi etiklarim o'shalargacha mening uchun qadrli. Chunki eslayman o'sha Toshkentga kelishimdan oldin o'sha dalada shu kichkina ketmonchan bilan qolib ko'chib turgan paytimda og'aynim kelganida Nurmonjon rahmatli ketdik shunaqa Toshkentda Bekov degan bir o'quv yurti bor ekan, bilim yurti, shu yerda o'qirak o'qiymiz, rassom bo'lib bo'lamiz. O'shanda o'sha ketmonni qaytarib ot borgan. Hozir o'sha ketmonni qo'lga kelyapti. Olgim kelyapti. Bizni bolalarga nasihatingiz.
Ben şimdi bana şu yıllar mobilinde maktabla bilen işledik. Kup maktabların kaydeden rekonstruksiya kıldık, kaydeden yengitten kurduk. Bazı birilerini tumanla degene şakarga koçurdum. Hamasını bana şu yaşlarımızı için kıldık. Lekin yaşlarımızı da bilesiniz. Ama gelir, içimizden sihir geldik. Hayat tarzımız hali geçe şu sanatlandı, şekillendi. Burada ulanın fikrini bulabilen narsa kurmanımca. Eğer şu bulan fikir bulingen halde ula voyeli yetedigen olsa demek gelecekte biz yakşı icatkar ilgi bulmayız. Yakşı icatkar bulmaydı. Yakşı icatkar bitti noktaya bitti maksat ki para uşengi karak mitiriş gerek. Onu künüyem, ayı ham, yili ham, kimlik planı ham hammasi o'shanga qaratilgan bo'lishi kerak. Har bir qadamida u ijodkor bo'lishi kerak. O'sha narsa yo'q. Bular juda ham ko'p narsaga birdaniga erishmoqchi bo'lishadi. Bizning kasbimiz bu igna bilan quduq qazish bilan teng. Bu kasbni oxiriga hech qachon hech kim hech qachon yetmaydi. Lekin o'shanga harakat qilaveramiz. Bu cho'qqisini ko'rmaymiz hech qachonda. Chunki qanchalik harakat qilsangiz, shunchalik mukammal bo'lib boraverasiz. Şunun için ben avalanbar sabır tokatli borçlarını sen yapmalardım. Hunt, sabır tokat, ikiyin bilesin kitap okuşu umumun yarısını koyuştu. Biz kitap okuşmak gerek, biz fikirleşmemiz gerek. İlk hale verirse uyuligen fikrini sözge koçuruş için mutuala bulması bu miydi? Elbette edebiyatını okuşmada gerek. Elbette rassam o'zini xalqini tarixini yaxshi bilish kerak, san'atini tarixini yaxshi bilish kerak, davlatini tarixini yaxshi bilish kerak. U uni intilayotgan orzu maqsadlari nima ekanligini yaxshi bilish kerak. Albatta, adabiyotni yaxshi bilish kerak. Adabiyotni albatta yaxshi bilish kerak, chunki adabiyotsiz qanaqa qilib fikrlash o'rganish mumkin. Bir paytda siz bilan biz insho yozganmiz. İnşa nima berar? Men hozir inshoni qaytarish niyatidaman. Agar qo'limdan kelsa qaytaraman. Chunki bu inshu avvalambor bizada husnixat bo'ladi. Bizni rassomni ko'chirdi ham chiroyli bo'lishi kerak. O'zgalardan asarli bo'lishi kerak. Biz hozir familiyamizni 4 tadan chiqdi xato qilamiz. Shunchalik savodsiz bo'lib ketdi. Bitta ishga kiraman degan bolani arizasini ko'rsangiz, endi bu vorachlarda ko'rardim bunaqa ko'chirdi. Ularga endi istisnot alohida mumkindir. Lekin rassomga bu uyat. Ijodkorga uyat. Buni xatidan, ko'chirgidan buni kimligini bilmasin. Buni ijodkor ekanligini bu odam bilan gaplashishda ham o'ylashib, boshqacha gaplashish kerak ekanligini darrov xatidan bilmasin. Ahmad aka, vaqt ajratimizga shunchalik. O'zingizga maslahatlaringizni bergan uchun katta rahmat. Biz maktab sizni yaxshi taniydi chunki sizni o'sha esingizda bo'lsa oldingi safardan aytdim sizni shu bergan kitoblaringiz bilan kutubxonamiz ochildi. Xohlasa bilan o'sha kutubxonadan foydalanish imkoniyatlari ega bo'lyapti. Hozir o'qituvchilar hammasi hozir bolalarimiz oldin o'qituvchilarni o'zi o'rganib chiqyapti hammasini. Qanaqa qilish kerak, nima qilish kerak, qanaqa. Undan keyin o'sha bolalarga o'tadigan bo'ladi, xohlasa hammasi yaxshi bo'ladi. Shuncha sizga katta rahmat. Endi yana bitta narsamiz bor. Xudo xohlasa mana shu filmni hammasi montaj qilib bo'lgandan keyin ko'rsatishni oldin kichkina ko'rgazma tashkil qilmoqchi edik. Yaxshi. Shu ko'rgazmaga shu rahmatligini aytdim, Ermon Bahon rozi bo'ldi, shu ishlarni beradigan bo'ldi. Shu shogirdlarni ham shunda siz ham ishingizni qo'ysak. Ajon. Mana Rahim akani otga mindirib, mana yubileylarida otga berib mindirib nima qilganman? Aha. Bu otni sirtdan olgan ekanlar. Ha, sirtdan imerakka olgan ekan. Imerakkadan nitr olganimiz oldin esladi. Esladimi? Ha, ovqatni dedi, rasmini ko'rsataman dedi, buni rasm turgan ekan. Imerakka olib keldi shu qotdi menga. Ijodkor insonning ustaxonasida bo'lish va uning ijodi bilan tanishish insonga rohat bag'ishlaydi. Bu rohat insonni ko'p yangi fikrlarga chorlaydi. Ustoz rassomning shogirdlari
Baxtiyor Mahkamov. O'zbekiston va Qozog'iston badiiy akademiyasi oltin medali sohibi Kamoliddin Behzod nomidagi Milliy rassomchilik va dizayn instituti katta o'qituvchisi Fayzulla Ahmadaliyev, O'zbekiston badiiy akademiyasining haqiqiy a'zosi, akademik Kamoliddin Behzod nomidagi Milliy rassomchilik va dizayn instituti rang tasvir kafedrasi professori, 6-chi Toshkent xalqaro Biennial Grand Prix mukofot sovrindori. Do'stlik ordeni sohibi. Rahmat Ahmedni sizni ijodingizdagi ta'siri hayotingizda Rahmat Ahmed kirib kelgani qanday rol o'ynagan sizni rassom bo'lishingizga, umuman hayotda roli qanday bo'lgan shu haqda aytib bersangiz ozgina. Bu ananing savolini juda ham yaxshi savoldi. Men endi mana endi qancha yaxshi rassom bo'lishim bilan shakllanganimni O'zim gapirmasam ham tashqaridan gapirsa, agar o'zim gapiradigan bo'lsam, Rahmat Ahmed bilan bog'liq joylar juda ham ko'p. Endi hamma qatori shu Binkov bilim yurtini bitirganimizdan keyin shu oliygohga teatr va rassomchilik oliygohi deyiladi shu paytda shu kirganimizda. Ikkinchi kursdan yuqoriga Rahmat Ahmed ustaxonasiga bolalarni saralash bo'lardi. Shuni saralangan bolalar orasida mana Rahmat Ahmed nomlariga ariza yozganman. Ustaxonaga tushganman. Keyin 4 yil shu ustozim qo'lida tarbiya ko'rdik. Endi nima deymiz, Rahmat Ahmedda bir ajoyib xususiyat bor edi. Ya'ni ruschasiga ketganimizda hali konservatizm deydi. Shu narsa yo'q edi odamda. Bu odam studentlarga ko'proq erkinlik beradi. Ya'ni qanaqa bolani o'ziga qarab turib, bolani bir yo'nalishiga qarab turib, bolani o'zi bu san'atga bo'lgan tushunchasi-yu, har bitta bolada o'ziga yarasha bir berilgan bir qobiliyat bo'ladi. O'qituvchini bir asosiy vazifasi shu paytda shu bolani sal yo'lga solish. Mana shu tomondan domlada bir yaxshi uslub anaqa bor edi. Yaxshi ustozlik qobiliyatlar bor edi. Lekin o'zlarinikini, misol uchun mana qilsam, mana bu yo'ldan borasan qilib, ya'ni o'zlarini uslublarini hech qachon bolalarga bir majbur qilib o'qitmasdilar. Bolam o'zidan kelib chiqqan holatda yana bolani yo'lga solardi. Man o'ylaymanki, mana mana shu xususiyatlari sababli ko'p rassomlar o'zini topdi, ko'p rassomlar shakllandi. Bu qo'llarda qancha odam o'qigan bo'lsa ham hammasi ijod qilib ketdi. Keyin juda ajoyib odatlari bor edi, bir paytda ko'rsatgan bedarini olib. Keyin juda ham ochiqli bir fe'l-atvorlari bor edi, ko'rsatib bir paytda ma o'xshamadi, o'zi qilib yo'qdi. Tan olardi qaramda. Lekin bir xijoylarini chiroyli ko'rsatib beradi. Keyin bu 4 yil qo'llarda o'qigandan keyin asosiy yana boshqa asosiy bir yana yo'nalish bo'lgan, ya'ni shu paytda Badiiy akademiyani aspirantura bitirdik. Ijodiy ustaxona bo'lardi, shu rahmatga boshqarardi. Bu markazi Moskvada edi, Moskva Badiiy akademiyasi qoshidagi O'zbekistondagi filial edi, rahmatga boshqarardi. O'zlari uyushtirganlar shuni. Shu yerda bir necha avlod rassomlar yoshidan qat'iy nazar ijod qiladigan bo'lsa, 3 yil davomida Rahmat akani qo'llari ostida 3 yil erkin ijod. Hech qanaqa buyruq yo'q, shunaqa tema yo'q, boshqa yo'q, erkin ijod. Mana shug'ullanardik. Shuni mana shu uchinchi yil shug'ullanganman. Asosan rassom sifatida odam o'zini topishi mana shu sifatda boshlangan. Man ko'p misol keltiraman, Akmalik Rajonov, Sobir aka Rahmetov, hozir hammalar akademik fan rassomlari, mashhur Akmal Nur, Badiiy akademiya raisi, u ham shu Rahmat akaning qo'llaridan shu ustaxonadan chiqqan. Shunga o'xshagan bir son-sanoqli bolalar juda ko'p bo'ldi chiqdi. Endi aynan Rahmat akani uslub jihatidan, ya'ni menga ta'siri yoki ta'siri bor bo'lmaganligini hisoblagan gap to'g'ri gapiradigan bo'lsam, aynan misol uchun men Rahmat akaga chiqishga taqlid qilmaganman. Ular so'zlardan o'rganganman. Shu bolani o'ziga qarab ketdi, bolani o'ziga qarab turib, bir yo'lga solish qobiliyatlari bor edi. Ana shu narsaga menga qattiq ta'sir qildi. Rahmat aka o'sha paytda o'qitganda siz ham uni qo'lda o'qigansiz-da. O'sha narsalarni olib hozir ham o'zingiz ham qo'llayapsiz chamamda. Bu studentlar bilan muloqot qilayotganda studentlarga aytayotganda albatta xuddi shu narsa. Shu narsalar. Albatta, mana hozir archiv ustozlik qilaman. Shu yerda shu Rahmat akadan qolgan bu odatni
باز بزن دامی تو بزن یعنی بولم نم این دو در شغلانش بولم نم اوزدن که چکه بولم اوز دیگه نرسان اوزی قیترش دوزه دو باش شو شو استو پیش آبد که این اونه تشکر زمان حاضر این باش کب کتده زمان حاضر هنچه اوزگرده اینده تون دنیا آنه میتقه باشه سب همه سب باب شمال در کیاد تصر بولد شان چون نمالی ده باشه Oku jalan diye oku arka sistem asit imiz ama mani mi şu diye şimdi ember şey it var bir mesek şu uzgar şey it var bir mesek bu mi zamanı kadar kaç kişi geldi arka kok akademizim oz kap gitse bu mani ama ne bu mi diye şu şey bu yengi günler işte işte hamas ne bu ne iş geldi ne oluyor pasta şu hamas da bu vakte rahmet ki başta geldi dedi rahmet kendi o şu başta gelen işlere o'sha qilgan narsalari hozir qaysidir bir jurnalimiz aytib o'tdiki, O'zbekiston, butun O'zbekistonda ijodkorlari hozir shu mas'ul ustaxonada chiqqanlar deyarli ushlab turibdi deb gap. Bu mubolag'a bo'lmasa kerak bu gapda. Chunki hozir bundan o'ylab qarasak, hammasi katta-katta ijodkorlar shu atrofda chiqqan. Ha, agar tashqaridan shu qabul qilayotgan bo'lsa, yaxshi bo'lsa-man, chunki mana bu yerdan bitasaman. Gapingiz to'g'ri, sababi hozir aytgandek bir nechta rassom chiqqan bo'lsa hech qaysi biriga o'xshamaydi. Man biza bir kitob o'qiganmiz, hozir Akmalnur, Fazil Ahmad Aliyev, keyin o'tda Nodir Imomov o'qigan, shu ijodiy ustaxonada yana bitta rassomlar, Namanganlik Haydar Ali Usmonov bo'lardi. Biz hammamiz bitta guruh bitirganmiz Ahmadjon qo'lida eshitdi. Keyin ijodiy ustaxonani ham bitirdik, lekin bolalar hammasi xalq bo'lib ketdi. Hech kim biriga o'xshamaydi. Hamma o'zini yo'qotdi. Bu asosiy narsalardan. Eng asosiy narsalardan bittasi shu bo'ladi. Siz ham o'zingiz yo'l topgan ajoyib bir ishlarni boshqa qilayotgan rassomsiz, siz ishlaringiz yoqadi. Lekin bizni aybimiz shu, biz bolalarimiz sizni ko'p tanimaydi, ko'p bilmaydi. Chunki biz hali sizni ishlaringizni olib borganimiz yo'q, yoki olib kirganimiz yo'q bolalarni ichiga. Shu bu bizni aybimiz. Uning uchun bizni kechirasiz. Ammo mana shu sizni ishlaringizda, mana shu hozir qilayotgan ishlaringizda bir qaraganda o'sha eski O'zbekistonni bir ko'rish mumkin. Bir qaraganda bir yangi O'zbekistonni ko'rish mumkin. Mana shunaqa rang-barang ishlarni olib borish qiyin tug'ilmaydimi? Qanaqa bu erishish kerak? O'sha bolalarga bu juda muhim narsada. Siz faqat bitta yo'nalishdan ketmaysizlar, shu bir qarasam bir ko'rganishingizcha boshqacha bo'ladi. Eski bir davrda keyin yangi qarasam bu yangi bir narsalar kirgan bo'ladi u yerda. Ammo o'sha uslub, o'sha o'zingizni o'shingiz kim ko'rganda o'sha Baxtiyor Makamchiyev ekan deb qo'yadi buni. Shunisi bilan ham odam xursand bo'ladi. Shu haqda ham bir bolalarga aytib bersangiz. Endi umumanda maktab masalasiga keladigan bo'lsak, maktab olish masalasiga keladigan bo'lsak, ayniqsa rassomlik maktabida man o'zimni nuqtai nazarimki, ya'ni katta maktab tarbiyalanman, ya'ni bolalar katta maktab o'rganish, o'sha katta klassikani o'rganish. Endi biz ko'proq shu paytda Yevropa rassomlarini ustida kelib chiqamiz, endi dastlabki rangtasir degan paytda baribir o'sha Yevropa rassomlarini maktabidan kelib chiqadi, maktab o'zi. Shuning birinchidan avvalo yaxshi o'rganish kerak. Keyin nima? Rassom qilgan rahmatgani gapiraman. Man maliki emas. Kitob o'qilar endi. Kompozitsiya deymiz-ku. Xayolda bir narsa chizish, umuman hayot qila olish, o'zidan bir fikr, ideya chiqarish, boshqa hammasi kompozitsiya ko'proq shu o'qishga ham bog'liq deb. Bola o'qish kerak. Qanaqa yoshda bo'lsa, qat'iy nazar nima deydi, hozir ko'proq to'g'ri internet, ko'proq telefon, boshqa nima, lekin tirik kitob o'qigan yaxshi. Keyin endi shundan boshlanadi endi. O'sha til olgan bilimingiz boshqa, hammasi shu san'atingizga ta'sir bo'ladi. Man shu siz bilaman, shu Benkov ketgan kirgan paytda o'zi bola mahalimda qo'limga shu birinchi marta Abduqodir kitobini o'qigan. Shu narsa holiga haligacha o'qiyman. Shu paytda boshlanishi bo'lgan. Keyin uni yozuvchi sifatidagi bu dunyosi manga rassom sifatida manga qattiq ta'sir qilgan. Endi boya sizni savolingizdagi bir qaraganda bir tarixiy kelib chiqish,
sen çizerkensiz ya yaş bu sanma. Fakat şu nasıl bor? Kupa şu tarih ki, kupa anladığımızda. Uzunuzu tarih edeyim. Okuyanızdaki çizgiye uzağa uçlarınızı utip olur. Kalak utip olur, uzman bilmiyim ben de ki, daha da uzağa uçup olur. Bunu ateyle bir, ateyle kımayım ben de sana. Uzağa uçup olur. Hazır ballarımız cüde şaşkalaktı. Ne öyle yaparsan cüde şaşkalak. Çünkü bir tane de yukarıya çıkıp etkisi gelirdi. Bir tane de kutlayış kısız gelirdi. Bunlar da tegide, o şey, hılık gençlerdi, hemen tegide aldım. Şu bayağı size ait götkendi, katta mehtap kereverdi. Ondan taşları bayağı sizden aldım ki, o şey, subat taşlarımız ait ki, bayağı siz az, siz hem şu kutu, şu manu onu götürdünüz, kitap, kitap okuş gerek. Ondan ki yine bayağı gelken de o şey tarihimizi yakışı buluş, milletimizi, urf adatımızı yakışı buluş gerek. Yani şu derseler yakışı bulmasa ki başka yaka çıkarmayımız. Bizim bollar çıkıştı haklıyımız. Çıksın, başka yaka çıksın. Fakat yine aldın o şaka çıkışı için özünü rolden bilmezsen durup yaka çıkarmıyorsan. Şu maksatta, şu derselerde icadınızda kandayı. Narsalar var ki o'sha bolalarni shu narsaga tarbiya qilish uchun yo'naltirilyapti. Keyin o'sha yana bu aytib gapni boshlamasdan aytib qo'ying, siz hozir Bekovda ham o'qityapsiz, oligarxda ham. Ya'ni o'rta, keyin yuqori tomonda. Undan yuqorisi endi akademiyaning narxi yana bor endi. Shu ikkita joyda ham bir-biriga bo'lgan munosabat qanday hozir bolalar, hozirgi bolalarimiz? Ha, shuni ham aytib o'tsangiz. Şimdi böyle tarihte olsun yapıldık, tarihi organizma, fakat bu organizma tarihi yaş kuşkedir. Yüreden o kuşkedir. Şimdi bu nasıl, biz hani yeni ustazırken kurduğumuz gibi balık, hani balık olur. Şunu balığa şunu kur getiriş, şunu balığa şunu getiriş. Kalak kalem şaş gerek bu, şundan başladık. Ahire, bu iş babette, bu dedini terbiye edersin, dedini. Yani düşkeyen hemen asantisi olmasın. Bizi de alıyı nuska diyemizi kopya kılıç diyemizi. Bollağımızı yok kopya siz, kere bu mekan farklı nasıldan kopya kılıç mı konu? Şüphe etti mi? Okuyucunun vazifesi yok. Ben kopya kılıçlarım kursa çıkıyorum. Şu bunu alıyı dedi, yani fukusu, yak şakil nasıl. Şu üç yıl devamı da bollağını bize, şu bu esasisi maşasındaki terbiye bir olsak, bollağını bu, ne var dedi, yolda savarsak, bolu ki yavrumuz on gidiyor. Oligarxda yani bolu sal tergiyeli kurgan bu halatı borç ki. Çünkü bu programı uzun gelişe, ancak bana kamera kapa. Yani bu tergiyeli bu mesela kinar halatı. Öte ki oligarx kopra bolu şarar diye atadı. Bana sanki natura, ancak bana programı borç var ki yani kota kafiz ustaz. Ki bolu yavrum uzun kurt nasıl ki bolu uzun yavrum küçük ki. Bolu yani kadar ustaz bakar yıl kusur. Yol kısası, şu böyle bir yavak dedi, fark şundan. Biz bu Kur'an'ı bunu alt bugünden keyin, bunlar montaj kıyandan keyin, daha olsa bir kursatı okulamız da bunlar, bunlar bir kanal okulamız. Şurada şu kursatımız hücretli filmde kuruştu aldım, içine bir kurgaz mahmur şeydik. Şu bayağı gelken mavzuda, son giyiş ve devam işlerdi. Eğer o şey şabitlerin hem işlerini yapıp koymak şeydi. Daha kalırsa mühendiyseniz siz hem işlerinizi aparıp şu kurgazmayı koysaydık. Siz rahmet bitti o şey ustahanasında özünüzü topkan insanlardansınız. Hücatkarlardansınız. Özünüzü topkanınız. Ki sizi işlerinizi vazı kararsa adam bir mezzakaları ki mezzakaların üstündeki hiç bir joyda buna kadar nazar koymuyoruz. Siz ki özünüzce, özüne has, özüne bir yönelişke ege boğa nanolar. Yani bitti siz ama ortadan çıkan diğerli hammasının özün yönelişi var, özünün nanosu var. Bu ham o şey ustazdı doğru yol tutkallığı, doğru yol kursatkallığı. Yani bitti narsana içimiz gerek, hazır diğerli o şey şu ustahanada çıkan, şu ustahanada çıkan rassamlardım işleri bu Özbekistan'da uçlatırken de buladı. Sanatçının uçlatırken de buladı. Var. Yani sizde şunday bir sorumuz var ki, sorumuz var. Şuna ki bu üslükke, bu yönelişke yetip geliş için bunu bir cesaret desek bolardı. Çünkü biz
realizm klasikadan hammasini o'rganib turib birdaniga bunga o'tish menimcha juda qiyin bo'lsa kerak. Qanaqa bunga o'tdingiz? Qanaqa bunlarga bunlarga erishdingiz? Qanaqa bo'lish kerak buning uchun? Bilasizmi? Hammani har bir ijodkorning o'zining tuyg'usi bor-da. Bu narsaga ataylab kelinmaydi. Bu narsaga juda sekinlik bilan bekorga yetishmaydi bu san'atni nomi qattiq. Birinchidan ana shu narsa chidash kerak. Birinchi navbatda oila bor, boshqa bor. Ularni hamma kirdi chiqdilarga chidagan holda bitta maqsad yo'lida men o'zimni topishim kerak. Shunga o'xshamaydigan, hech kim bilan adashtirmaydigan, uzoqdan qarab mana shu Ahmadalikning ishi ekan, yaqinsin mahkamning ishi deb uzoqdan keta biladigan darajaga kelishi o'zi bo'lmaydi. Birdaniga bo'ladigan, unga uncha yillar kerak. Men bekorga bo'yi aytganim yo'q, shu 3 yil, bizlar 3 yil ketdi shu bir qarorga kelganimizcha. Uni ham sababchi Rahmaka, Rahmahmedov ekan, ham aytayapman. Mana shu va tuyg'u deyapman-ku. Kimi ichida shu tuyg'u bo'lsa, u xohlaydimi, xohlamaydimi, sekin shu joyga yetib boradi. Agar yo'q bo'lsa, ayrimlar atalab qilmoqchi bo'ladi. Atalab men institutni bitirdim, endi men bir boshqacha ishlashim kerak deb unga bunga aliga taqlid qilib ko'radi. Yo, taqlidchilgan bo'lishi mumkin. Lekin shundan bitta natija chiqsa bu yaxshi. Ayrim taqlidchilar xuddi shu taqlid qilgan bo'lsa, qolib ketadi. Nimada hayotda biz ko'rdik unaqalarni. Bu bir tarafi. Yana shu fikrimni tasdiqlash uchun shu narsa aytishim kerakki, zo'r o'qigan nimalar bor. O'quvchilar bor, zo'r bitirgan. Lekin kelajakda shular rassom bo'lmadi. Zo'r degani qanday? Yaxshi postanovkalarni ishlaydi, mana o'zingiz ham rassomsiz-ku. Postanovkalarni zo'r qiladi, zo'r manzaralarni ishlab beradi. Bu o'quv davridagi nimada. Lekin hayotga chiqib, qanaqadir o'ziga xos, o'zining ichidagi tuyg'ularini ifoda etadigan rassom bo'lmaydi-da. Bu ularni aybi emas, u shunday yaratilgan. Shuning uchun ham ayrim aytadi elitarniy iskustvo, ayrim odamlargagina beriladigan, ayrim tomoshabinlar uchun, hamma uchun emas. Shunaqa san'atda bu. Aytaylik, opera va baletni hammamiz ham yaxshi ko'rib, nima qilib uni tan olish kerak-da. Hammaga ham nima ma'qul bo'lmaydi, ma'qul bo'lmaydi, yo'q. Uning uchun shuning ichida yashash kerak. Shunga bo'lgan sizni ichingizda munosabati bo'lish kerak. Insonning munosabati bo'lish kerak shu narsaga. Tasviriy san'atdan ham xuddi shunaqa. Tasviriy san'atlarning ichida eng qoladigani, eng rassom bilan hamisha muloqotda bo'ladigan bu rang tasviri masalan. Yuzdan yetishadi rassomlar. Bizda keyin to'xtaydi. Vaqti kelib yana jaranglaydi shunday. Mana shunday. Shuning uchun ham endi o'zimizni maqsadimiz Rahmaka haqida bo'lyapti-ku, buni kimligi qanaqa. Men Rahmaka bu ota boladek bo'lganmiz, ota boladek. Bitta faqat men emas, bizni atrofimizda shu ijodiy ustaxonalarida ishlay boshlaganimizdan keyin bizlarni oldin ham qancha rassomlarni chiqargan ijodiy ustaxonalar, lekin bizlar domlani oldiganimizda uni hayotida ham ko'p fojialar bo'ldi, o'zingiz ham xabaringiz bo'lsa. Shu bizlarga suyanib qoldi-da. Hamisha uni ziyoratida bo'ldik, hamisha uni duosini oldik. Masalan, hayit bayramlarini oldin kirib, bir kun oldin, ikki kun oldin qishloqqa ketishdan oldin shu odamni oldiga kirib, uni ziyorat qilib o'tirib, ayrimlarni o'zlari bilan chaqirardi. Chaqirib kelinglar, bitta osh qilib o'tiraylik deb. Yolg'iz bo'lib qoldi-da. Shunda hammamiz yig'ilib kelib, boyin joyda bayram bo'lib ketardi shu. U kunlarni shu eslab qolsak, hali ham eslab mazza qilamiz. Keyin sog'inamiz shu paytlarni. Shu sog'inasiz, mazza qilib bo'lgan o'qishda. U odam bilan munosabat shuni xuddi o'zini bolalaridek, xolasi urushardi,
sokardı, haydab çıkarardı. Erdeyse ki, ben kapasılıkın iki gün kent bulacağım ben. Bekir gidip, telefon kılmam çakırvalardı. Şunay adamı dedi. Kıgan işlerimiz ya, mesela, onun hakkı var idi. Biz hani işlerimizi analiz kılıp, anaka kıma, bunaka kıgan deyip, bunaka adatı yok idi mesela. Analiz kılardı. Lekin, ayrı mahalde özge has bulmakken bizden haldeki izlenişlerimizini korset pınama derikinde kızıkıp maktikende karak durup nipani maktep ana şundan kaçırar. Bunun cüdeyen bir faydalık tarafları yok. Lekin şu mektepden katıp kalması gerekti. Ha ana şu. Mektepden katıp kalması gerekmez. Bunun devamı buluş gerek. Başka bu şey özünü perizüvenelerin mektep arkalık kıyın. Bana hazır. Umman ağında benim realistim. Lekin bu işlerim beni perizüvene, beni realizm hakikaten ama. Umman bes algenime, bes predmetine çün bulmadığın ne demez mi? Bana şu işlerimde bir kıyın etmekçi bugün yaptılarım. Ben o şey pas geçimlerimde Kovut algen mi? Bahana. Bahane. Hani nimadir arkalı yapışım gerek mi? Mesela Sufizm, başka dervişler, başkalar. Hem mesela kımakçı bugün işimde şu tekstikini uyuşturuşum için bugün bakın ben orada bunu işlerde otkılıp, bunu örgenip, hani kadar bir nima yaratmak istemez mi? Bu hakta yapılmak istemez mi? Onun için ben okuşum gerek. Mesela nimani tarikatını bilişim kerak, boshqa chuqur bilgan holda qilish kerak. U illyustratsiya bo'lib qolgan bo'lardi. Lekin men bitta Attorni o'qidim. Attorni. Attorni nima qilishim kerak bo'lgan narsani topdim shu Attornida. Shu orqali men aytmayman Attorni har bir nimasiga illyustratsiya. Yo'q, u uni ruhini oldim xolos. Shundan kabul kılıp doğru ettiniz. Değil mi? Ben onu tasvirde, tasvirde alıp çıksın da üstünde. Ha şuna kadar, bunu yanda kimlerdir, ben de şuna kadar bakandım. Ben bu derslerin hamasını misal olsun etekim. Ben de şuna bakandır, bana Akmal Nur, Bakhtiyar Mahkam, Cemal Osmanlılar, yani başka rassamlar, kreatif, başka çarak işleyen rassamlar etekmenden bak. Görseniz, Cemal Osman'ın özünün dünyası var. Bakhtiyar Mahkent'in özünün dünyası var. Hiç kim bile adıştır bu meydan. Mazak tamaşa kılamız. Bana hazır ne baya Cemal Osman'ın vistikasını körüp geldim. Şu numara kolejine özündeyken. Hazır şuna kadar kursan oldum. Şuna kadar bir adamı köyüne şuna kadar yata digen bir acayip var. Numara. Uyam Rahim Ahmedov'un sevimli şagirdiydi. Hazıram şu Rahim Ahmedov'un namı için can küldür etkenlerin bittesi şu Cemal Osman. Şimdi bu günü uçuraşkanımızda ben size bir tane sen yetişi esin çıktı. Bunu en yakış gören şagirdleri bari şunun portretlerini işleyip deyken hazır. Eğer şunu tasvirge düşürsenler yakışı olardı da. Bu iş prosesi, bu işlerini yaptı. İşletken makalını Taşmuradov, Muhammed Er Taşmuradov bilseniz gerek. Bugünü alıge, bence kurs etti de, tohta dedim. Şu alıge bu anime mektabını, sanat mektabını de şuna kadar alıge hayırlı iş başlandı. Çünkü bu işlerini işletken momentlerini resimge alsa tasvirge alsa zor olur dedim. Ben tayyarım dedi. Paşa alsa kaçan bu. Ulan hayır deyken hazır. İnsta ders verirdik o. Nemesi Masirskoy'u Aktepe'de. Aktepe'de. Ha, Aktepe'de. Yerde hem köp rassamlar var. Bunu Rahmakan'ın kolda okuyan rassamlar köp verdi. Yani bizdeki hazır vaktimiz onge yetmeden için sizden yani bir tane sen iltimas kılmak için de hazır buna alırken her sene sanmazsın siz mektep ballarımız için. Mektep ballarımız için hazır siz özünüzü münasebetinizi
nasihatiniz verseniz, şunlar, siz şunday acayip bir davrlarda özünüz başınızdan geçirdiniz. Uçuş davrlarda ötdiniz, hammasidan ötüp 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 ötüp. Hozirgi mana müstakil davrga ham keldiniz. Bu davrda ham özünüzge xos bir işler bo'lyapti. O'shaning uchun bolalarimizga bir nasihatiniz bersangiz. Bu nasihat u biror yangilik aytishim qiyin, to'g'risi bu o'shani narsaki mana Oral Tansipoyevni bilasiz. Oral Tansipoyevni o'sha hali bir ustikadan chiqib kelayotganda qaysi durush bamla zani mana talabalarga bir nasihatingizni aytingchi, bu yaxshi sizday yo'l manzarasi rostdan bo'lishi nima qilish kerak deganda tasvir bo'lgan ekan. Buni yo'li olsam, birinchidan talant bo'lish kerak, ikkinchidan tabiatni yaxshi ko'rish kerak, sevish kerak tabiatni. Tabiatni sevmay talant rassom ham yaxshi ish qila olmaydi. Men ham shu nimaga qo'shildim-da. Mana bolalarga, hozir talabalarimga qarab turib aytaman-da, ularni mantiqda o'tiyog'u deyapman-da. O'tiyog'u, mana bularning ko'zlarida nur yo'g'u deyman. Bular shunchaki bir amallab bitirib ko'p qizlarda ertaga turmush qilib, oilalik bo'lib ketadi deb bu kraskasi bir yoqda, nimasi bir yoqda qolib ketadi bularni deb. O'zim xatsalam pir bo'ladi-da. Men buni bu nima uchun aytayotganim yo'q. Uzalarni hali yozishim kerakmi? Bu siz uchun aytayapman-da. U yo'q, bu ham umuman kerakda, o'sha bolalarimizga tarbiya uchun kerak. Nega buni ham qo'yishimiz kerak? Qo'ymasak bo'lmaydi, chunki haqiqatdan ham shu narsa bo'lyapti. Men 14-yillar Chorvoqda yurganimda, shu etyud qilib yurganimda bittasi keldi, ot boqyapti degan. Ot boqib yuribdi. Yoshi ancha ulug' bo'lib qopti. Keldi, men o'zimga keldi. Keyin shunga qarab menga aytyapti-da, men ham dedi, asroskim tugatgan edi. Ribs tugatgan ekan yana. Keyin bekor o'qibsiz-da dedim. Bekor o'qibsiz. Siz shu o'qishga kirmaganingizda boshqa o'rningizga kirgani kimdir kiradi-da, u ijod qilarmidi? Shu asroskini tugatgan odam juda ijod qilmasdan kerak gapni aytibsiz. Hech bo'lmasa maktabda o'qituvchilik qilmaydimi? Hech bo'lmasa maktabda o'qituvchilik qilsa, sal olgan narsasini bolalarga bersa, ana bolalar ijod qilsa, sal davomchi bo'ladi. Shuning uchun hozir siz aytgan narsalarni hammasini ko'rsatishimiz kerak. Bu dard. Uni bilmay qo'ymasak bo'lmaydi hozir bolalarimiz. Biz bolalarimizni bu hamma narsa qilayotgan narsamiz bolalarni yaxshilikka da'vat qilish. Men ularga shunaqa degan bo'lardim-da. Xudoning bergan qobiliyatini xor qilmanglar degan. Isrof qilmanglar, xor qilmanglar. Sizga shunaqa keldinglarmi? Demak, sizda nimadir bor. Batingda nimadir bor. Shunga bir intilish bor. Shuni xor qilmanglar. Chunki ko'p rassomlarni bilamiz. Shu uni katta bir rassom bo'lib ketadi deb o'ylardi. Bo'lmadi shu. Rassom. Bu yangilik emas. Mana kimga din so'rasangiz ham, u yaxshi ulug'roq rassomlar, u shunaqa bolalar bor edi, deyapti-da. Rassomni chizganda o'qituvchilar ko'p tomosha qiladi deydi. Benkovda shunaqa. Hozir men ko'pdan talabalarni ko'rib turibsiz. Bu bir nima deydi? Siz anaqa maktab kursiga o'xshab qolganda. Bu yog'ini ham mana institutni ham aholi anaqa ne axdi. Shuning uchun birinchidan bu shunaqa bir noni qattiq nimaki bunga o'ylab qadam bosish kerak. Shunga kirdingmi? Demak, sen haqqing yo'q uni. Uni ko'ra kirmaganda qaysidir bir talantli nima chipta qolib ketgandir, sen shuni undan olgandirsan. Degim keladi-da bu. Yetib ham yotibmiz shuni. Sen shunday g'ali o'zingizdan chiqib ketgan mahalda aytasiz-da, sen nima uchun kirgansizlar deyman-da, nima uchun kirgansizlar? Kirsang, birdan kirib qolsang,
Hamasi o'tirib gaplashib o'tirgan bo'ldi. Qapur tupur o'rnidan turib. Unga nima siz uchun ishlaganda, siz uchun qilganda shuni. Yaxshilar, men hayron bo'lyapman deyman-da. Mana har bir darsa hayron bo'laman. Balkim men adashayotgandirman, balkim shularning diktasi bizning butun yaqin etib chiqar. Qani endi shunaqa bo'lsa, men 10 martalab adashgan ilgimi xursand bo'lardim, xursand bo'lardim. Boya siz aytgan siz ham shu boyagi matingiz og'rigani uchun aytgansiz, bekor o'qdingiz deb. Bekor o'qdingiz, bo'lmasa nima qiladi? Davlat 5 yil vaqt ajratdi, o'qituvchilar ajratdi unga. O'qidi, hech bo'lmasa dars bermaydim maktabda bor shuni qilmayman. Fazlaga mazmunli suhbatingiz uchun katta rahmat. Shuncha vaqt ajratib biz uchun aytgan narsalaringiz uchun rahmat. Biz Quyichirchiq tumanidan kelganmiz. Quyichirchiq. Quyichirchiq. Bizda o'sha oldin Saldaski der edi, hozir Do'stobod bo'lgan. Shu yerda 400 so'm bolalar musiqa san'at maktabidan keldik. Va xolasa mana qo'yilayotgan narsamiz hammasi shu maktabda kino qolib qo'ymoqchimiz, hujjatli film qo'ymoqchimiz. O'sha paytda kichik bir ko'rgazma ham o'tkazamiz. Va xolasa shunga rozi bo'lsangiz, ishlaringizni bersangiz, siz ishlaringizni sotib. Yo'q, 10 martalab rozimiz. Года работал с самого начала, как был построен центральный выставочный зал в 1974 году. И вот Татьяна Николаевна может очень много рассказать. Да ладно, может, и не так уж и много. Немного. А как Арахим Акимович председатель Союз художников, а он был более 25 лет. И его творчестве. Нет, ребят, вы что-то меня ну, что можете? Слишком много для меня надо. Нет, что я действительно знала Рахима Ахмедовича, ну, так, работала с Рахим Ахмедовичем, будем говорить так, под его началом, под его руководством с 1974 года. Хотя познакомились мы значительно раньше, еще в мои студенческие годы, так тоже случилось. Вы знаете, годы, которые Рахим Ахмедович вот возглавлял Союз художников, конечно, были для Союза художников самыми такими вот годами расцвета, прямо скажем. Потому что художники чувствовали на себе заботу, повседневную заботу. Рахим Ахмедович знал каждого, у кого что дома происходит, у кого что в мастерской делают, кому нужны лекарства, кому нужно что. Но это, будем говорить так, по-бытовому. Но на самом деле, все, что сейчас вот есть у художников, уже я не говорю, чем владеют художники, но, тем не менее, мы сейчас на каждом шагу встречаем плоды трудов Рахима Ахмедовича. Вот дом, который был построен именно благодаря Рахиму Ахмедовичу. Вот выставочный зал, где вы сегодня были. Это выставочный зал, построен трудами Рахима Ахмедовича непосредственно после его контактов с руководством республики. Если бы не он, этого не было бы точно ничего. И ведь это не один дом. Таких домов 5 у нас в Ташкенте. Себзары тоже построили в то время. Себзары чуть попозже, но по договоренности еще Рахима Ахмедовича, еще на улице художников. И еще один был дом, очень много этого всего было. Но вы знаете, руководить очень трудно. И Рахима Ахмедовича очень уважали, очень любили. Но вы знаете, что интересно? Вот вы были сегодня в его кабинете? Да, да, да. В его кабинете. Вот за столом, а стол стоит на том самом месте. У него висел плакат. И на этом плакате было написано: «Ни одно доброе дело не останется безнаказанным». С одной стороны, это очень остроумно, а с другой стороны, это, как ни странно, очень верно. Очень верно. Потому что, ну, так устроена наша жизнь, что некоторым не все нравится, что делается. И некоторые представляют себе, не представляют себе, насколько сложно и насколько трудно это все можно сделать. Вы знаете, я так случалось, что мне приходилось с Рахим Ахмедовичем там и в командировке. Вот, кстати, в тот же самый Нукус, я помню, мы с ним ездили в командировку. И я видела своими глазами, как он работает, вот как руководитель.
демократичный, кстати. Это было абсолютно демократично, безо всякого давления, безо всякого нажима. Но как это было всегда тонко и умно сделано, и это вот просто я удивлялась. Так же, как меня всегда удивляло, как Рахим Ахмедович, он был ведь не просто великий художник, я не боюсь этого слова, потому что у нас как-то это не принято говорить. Ну вот, там Репин был великий художник, там Рафаэль был великий художник, а я вам скажу, а у нас Рахим Ахмедов был действительно великий художник, не стоит это бояться слова. Он был, конечно, при всем при том, он был на редкость одаренный человек, как бы мы сейчас сказали, топ-менеджер. Знаете, это тоже не каждому дано. Да, да, дано. Не каждому дано. Именно поэтому он столько лет он возглавлял и руководил Союзом художников. И кроме того, ведь он был педагог, выдающийся. Вот мне тоже приходилось иногда видеть, как он там в мастерской или у художников, или там на выставке, или где-то, как он точно, верно и в цель давал какие-то замечания, какие-то поправки к уже готовым картинам. Никто, вот рядом стоит, не видит. А он видел, рукав пустой, глаз провалился, тень не с той стороны падает, там, допустим, понимаете? Это же все надо видеть, это все надо показать пальцем, где это. Понимаете? Взять правильное направление. Да, а у него ведь учеников, ну, я не знаю, сколько лет он там преподавал у нас в институте. 57 лет. С 57-го, наверное, года, да? Нет, 54-го, создание. Да, вот как он закончил Ленинградскую академию художеств. Он закончил, в 54-м они с Татьевосяном и создали. Да, да. Вот, можете себе представить, что это целая когорта учеников Рахима Ахмедовича. Вот их уже и нету, а ведь среди его учеников были, кстати, первых студентов его, была Шамсрой Хасанова, супруга Чингиза Ахмарова. Супруга Чингиза Ахмарова, она уже тогда была директором Государственного музея искусств. А у него она вот училась как живописец. Ну, это вот просто такой, знаете ли, вот пример. И вы знаете, сейчас вот вы там, кстати, говорили с некоторыми художниками, которые были его учениками, наверняка вы их видели. Мне даже их перечислять не хочется, потому что я могу кого-то вспомнить, а кого-то большую часть могу просто забыть. Нам очень интересно, удивительно, что мы когда посмотрели этот... Тогда мы все так обращали внимание. Вот мне кажется, сейчас вот наша республика держит те художники, которые воспитал Рахим Ахмедов. Да. Вот это художники сейчас у каждого свое направление. Вы знаете, да, и это, между прочим, одна из особенностей Рахима Ахмедовича была. Он, значит, хотя сам был художник реалистического, будем говорить так, абсолютно направления, но он тонко чувствовал искусство и ценил искусство и индивидуальность в этом искусстве. Вот я иногда вспоминаю художников, ну, тот же самый Бахадыр Джалал, совершенно другой. А он его поддерживал, молодого, еще совсем молодого. Я помню, был такой художник, он его как-то и реалистом не назовешь, например, самый Юрий Иванович Талдыкин. А его очень ценил Рахим Ахмедович. И я таких тоже вот так вам сейчас, знаете, много таких могу сказать. Вот он действительно поддерживал всегда действительно талантливых людей. Вот что хорошо. Но потом еще вот ее самое такое необычное качество, он любил трудиться. Вот это и давал своим ученикам тоже. Я один раз слышал интервью, и он когда так говорил, что художник должен быть каждый, что-то должен делать. Хотя бы один этюд. Вы знаете, не знаю, это для печати или не для печати. Вот я когда сказала, что я с ним была однажды в командировке, кстати, в Нукусе, и была на перевыборах председателя Союза художников Каракалпакистана. Тогда председателем Союза художников был выбран еще молодой, в общем-то, художник, ученик, кстати, Рахима Ахметова, Изентаев. Изентаев, да, он, значит, когда его уже представили, ну, его выбрали, действительно, абсолютно демократично,
И когда его представили уже коллективу, вот как вновь избранного председателя, он сказал такую вещь: ну, я чувствую, что мне теперь придется на какое-то время отставить кисти, краски в сторону и засучить рукава и вплотную вот, заниматься вот, значит, вот этими вот организационными, значит, делами. Рахим Ахметович ему сказал: неправильно ты думаешь. Ты должен работать сейчас в 10 раз больше, в 100 раз больше. И всем показать, что ты не только администратор, но ты и художник. Да. Очень хорошее качество да. человека. Если вы мне не будете записывать, скажи, как он сказал. Ты еще, должен... пожалуйста, вот Рахмагомедов, он жил очень много вот в тот период, когда переходные периоды были у нас. Вот это все он смотрел, и он принимал себя все это. Но почему-то он держал свое направление все время, он не изменился. Но можно было эти изменения вот в нашей жизни принимать, а можно было приспосабливаться. Рахим Ахметович это принимал. И сам, наверное, менялся в соответствии с изменениями времен. Но он никогда никому не приспосабливался. Именно поэтому мы говорим, что вот он, ну вот он был такой цельный человек, понимаете? Цельный человек, я правильно говорю? Познакомились в Киевском художественном институте. Он узбек, Ахун Аверкин Калмухаммедович. И случилось так, что, значит, он вырос на Украине, его отец был репрессирован, хоть он родился в Ташкенте. И вот однажды была декада узбекского искусства на Украине. И там мой муж, еще студентом будучи, познакомился с Рахим Ахметовичем. Он говорит: ты узбек, да, а чего ты тут сидишь? И он закончил институт и уехал в Ташкент. Я, конечно, забегал мужем тоже. Я считаю, что он наш отец. Во-первых, мы как молодые специалисты получили квартиру. Потом он его рекомендовал стать директором художественного училища. И он проработал 18 лет, будучи директором училища. И однажды я расскажу о его качествах человеческих. Молодая семья, он приходит к нам в 8, квартира, хорошо, но пустая. А в это время муж работал и заработал какой-то гонорар. Он, а в то время мебель была только по карточкам. Он говорит: Эркин, вот тебе карточка. Иди купи мебель. Возьми мою очередь. Ну как здесь за такое забыть? В общем, я всегда буду помнить Рахима Ахметовича. Он внимательно был все время. Очень внимательно. По-человечески он был. Он всем уделял внимание. Вы не жалеете, что приехали сюда? Нет. У меня муж уже умер, но я не уехала. Это уже вторая моя родина. И благодаря таким людям, как Рахим Ахметович. Спасибо вам. Эльмира Павловна, вот вы скажите. Папа Рахим Ахметович был разный, как и цвета его палитры. Мне, конечно, приятно, что сейчас многие коллеги, друзья с благодарностью вспоминают и говорят о папе. И говорят о нем не только как о человеке и человеческих качествах. Конечно же, прежде всего, папа был художником, был живописцем. Потом он был педагогом, общественным деятелем. И вот на каждой грань, о которой мы говорим, он проявлял себя талантливо. Он был, как уже многие, наверное, сказали, трудолюбив. Я не помню дня, что папа не работал. При том, что он более 25 лет был председателем Союза художников. В самое сложное время для художников и для создания Союза художников. Союз художников был. Но сегодня многие говорят: ох, как везло Рахим Ахметовичу, ах, как везло. Когда Рахим Ахметович был избран художниками на пост председателя Союза художников, Союз художников располагался на Новаи 30, на третьем этаже, это были всего две комнатки. И было два референта. Это Шостова Лариса Вячеславовна и Маргарита Александровна Соколова. И именно папины
что ли, воли, папиной целеустремленности, папиной желанию помочь художникам. Он добивался, чтобы у художников было все. И когда его избрали, мама очень сокрушалась. Говорит, ой, теперь у вас будет меньше времени писать, быть в мастерской, создавать произведения. На что папа ответил, это мой долг. Я один из них и стал председателем. Я должен сделать следующее. Первое. Поднять статус художника в обществе. И я сегодня не только как дочь, но и искусствовед могу сказать, что папа, Рахим Ахмедович, выполнил эту свою задачу вполне. Художников уважали, художники были депутатами, художники были членами ЦК, художников отмечали их юбилеи широко, то есть считались с художниками. И я считаю, это была одна из задач, которую Рахим Ахмедович выполнил. Потом он правильно сказал, Татьяна Николаевна, что папа не только вот обучал их, он всегда выслеживал, как складывается жизнь художника. Вот они проучились у него 6 лет, он всегда интересовался, где он живет, как живет. И даже могу сказать, он ко многим ученикам, которые жили в отдаленных кишлаках, вам туда ехать, он все равно ездил, он всегда поддерживал материально. Я помню, как папа просто давал краски, кисти, холсты своим ученикам. Многие, наверное, сегодня ведущие художники Узбекистана могут вспомнить, что они все почти были у нас на даче в Акташе. Да, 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 это все абсолютно были. Все говорили. Папа всегда на практику вывозил на своей машине продукты заполнял, вывозил в Акташ. Сам им готовил, в 5-6 утра их будил, говорит, идите на этюды, и так далее. Много можно говорить. Но, конечно, прежде всего, папа должен сохраниться в памяти людей, как большой художник и большой человек. В этом году исполняется 100 лет со дня рождения Рахима Ахмедова. И я очень рада, что есть распоряжение президента Республики Узбекистан Шавката Миромановича Мирзияева о праздновании столетия. Там ряд есть мероприятий, которые должны быть. Это прежде всего выставка, издание альбома, создание фильма, памятная доска на доме, где папа жил и так далее. Это все радует. И я думаю, что в сентябре или в октябре будут эти торжества. Мы все готовимся к этому. Да. Спасибо вам. Спасибо вам и вам тоже. Санатшунос Рогова Татьяна Николаевна, архитектор Ахунова Ирина Петровна ва устоз рассом кызы Эльмира Ахмедоваларнинг фикрлари билан таништингиз. Энди устоз рассомнинг сонги тугалланмай қолган ишини кўрсак. Натюрморт. Кўрсатишдан мақсад устоз рассом ишининг давомчилари ўзларига хос усулларида давом эттирмоқда. Бу Рахим Ахмедовнинг мақсади эди. Rassomlar bilan uchrashgandan so'ng mening xayolimga shoir cho'lponning tur qator misra she'rlari xayolimga keldi. Deymanki, boshqalar bilmay qoladir. Shunday go'zallikni attang. Agar men rassom bo'lsam edi, chizib berardim. O'xshash nusxa bilan yozib berardim.
şu aciz halimde şair memnunum. Şair bu sözler bilen özünü rassomlarga bo'lgan ulkan hurmatını ko'rsatgan desam mubolag'a bo'lmaydi.